Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bitta ovozimizni tekshirib olamiz, iltimos. Ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, bitta plus qo'yib yuboringlar. Rahmat, rahmat. Demak, ovozim yaxshi eshitilyapti. Rahmat, rahmat. Xursandman. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Va alaykum assalom. Demak, uchastniklarimiz qo'shilib bormoqda. Sekin boshlaymiz, xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, bugungi onlayn webinarimiz Abituriyent 2.0 loyihamiz haqida bo'ladi va to'g'ri universitetga kirish va universitetni to'g'ri tanlash bo'yicha gaplashamiz. Demak, chatni hali yopmay tursak, chatimiz ochiqmi? Xo'p, yana odamlar yig'ilguncha yana 2-3 minut sizlar bilan gaplashib turamiz. Demak, bizda qanaqa auditoriya eshityapti, shuni bir tekshirib olaylik. Abituriyentlar 0 qo'yinglar, abituriyentlar 0, universitetda birinchi kurslar 1, ikkinchi kurslar 2. Agar ota-onalar bilan birga ko'rayotgan bo'lsalaringiz, ota-onalar 5 raqamini qo'ysalaringiz, auditoriyani bilib olamiz. Kimlar ko'proq bizda hozir? 0, 0, 0 va 5, aha, 1, 3-chi kurs, 1, 0, universitet ham bor, bo'ladi, studentlar ham, studentlarga ham bo'lib to'g'ri keladi programmamiz. Va studentlarimiz ham ko'p ekan demak. Abituriyentlar ham ko'p. Bitirganlar ham bor ekan. Qotyapti debdilar. Menimcha hammaga yaxshi eshitilyapti shekilli. Yaxshi internet, yomon emas, xudoga shukur. Zo'r, zo'r. Yaxshi, demak, kelinglar, endi sekin boshlaymiz, xudo xolasa. Menimcha hamma O'zbekistondan kuzatyapti shekilli. Kim qayerdan kuzatyapti? Bitta yozib olinglar. Toshkent, Surxondaryo bo'lsa Surxondaryo, Andijon. Bitta belgilab olaylik. Bizda O'zbekistondan tashqarida ham kimlardir kuzatyaptimi? Davlatini yozib yuborsa yaxshi bo'ladi. Toshkent nechinchi kurs? Hop. Surxondaryo, Toshkent, Navoiy. Zo'r. Zo'r, zo'r. Va boshqa Qozog'istondan ham kuzatayotganlar bor ekan. Zo'r. Termiz, Toshkent. Yaxshi, azizlar, demak, chatni hozir to'xtatib turamanda va men boshlayman. Ketdik. Demak, Abituriyent 2.0 loyihamiz. Bugungi webinarimiz bilan sizlarni tanishtirib o'tayin. Bugungi webinarimizni rejasi quyidagicha. Demak, Abituriyent 2.0 loyihasi kimlar uchun? Bu loyihaning asosiy maqsadi o'zi nima? Abituriyent qanday maqsad qo'yish kerak? Bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Abituriyentga motivatsiya va biznes trening nima uchun kerak? Mnemonika abituriyentga nima uchun kerak? 2000-chi yil eskicha qarashlari va mening qarashlarim. Bu loyihani tugatgan abituriyent qaysi universitetga kira oladi? Ong osti bilan ishlash va dunyo qarash. Bu loyihada kimlar dars beradi? Bu loyihada loyiha orqali abituriyentlar va ota-onalar nimalarga erisha oladi? Nima uchun aynan target, kurs summasi haqida gaplashamiz va Abituriyent 2.0 loyihasida o'qish uchun nimalar qilish kerak? Va savol-javoblar. Demak, webinarimiz quyidagi rejadan iborat. Demak, ketdik. Bu loyiha kimlar uchun? Bu, demak, Abituriyent 2.0 loyihamiz asosan 10-11 sinflarni maktabda, kollejda, litseyda o'qiyotgan o'quvchilar, asosan bu yil abituriyent bo'lganlar. Bundan tashqari DTM imtihonlardan yiqilgan abituriyentlar, demak, bu yil topshirishgan, mana o'tgan imtihonlardan yiqilganlar va 2-3 martalab yiqilib yurgan abituriyentlar uchun mo'ljallangan hamda mahalliy universitetlarning birinchi kurs talabalari uchun mo'ljallangan bizning bugungi abituriyent loyihamiz. Bu loyihaning asosiy maqsadi nima? Demak, bu loyihaning asosiy maqsadi birinchi o'rinda targetning maqsadi bu improve your self value, ya'ni o'z qadringizni oshiring. Biz o'zimizni target brendimizning o'zini asosiy bir
qadriyatni deyilgan bo'ladi va maqsadi bu improve yourself value, ya'ni insonlarning o'zini qadrini oshirish, unga bilim berish orqali, ishga joylashtirish orqali, universitetga kirgizish orqali, consulting xizmati ko'rsatish orqali, to'g'ri yo'l ko'rsatish, motivatsiya berish, har xil kasb o'rgatish orqali insonni qadrini oshirishdan iborat. Shu qadriyatga asosan bu loyihamiz ham shunga kelib chiqadi, ya'ni yoshlarni jamiyatda o'z o'rnini topishiga va muvaffaqiyatga o'zi mustaqil erishishiga ko'maklashish, abituriyentlarni chet el universitetlariga yoki Toshkentdagi chet el universitetlarining filiallariga tayyorlash va o'zimizning consulting xizmatimiz orqali chet el universitetlariga o'qishga kirishga va talaba vizasini olishga amaliy yordam berish. Talabalik davrida va talabalikdan so'ng yaxshi daromad topishi hamda universitet bitirgandan keyin kichik biznes bilan shug'ullanishni o'rgatish. Mana bu asosiy maqsadlardan bittasi. Keyingisi, abituriyent qanday maqsad qo'yish kerak? Qarang, abituriyent kino loyihamizning maqsadini bir ichidagi o'zagi abituriyent qanday maqsad qo'yishni o'rgatish. Abituriyent quyidagicha maqsad qo'yishni o'rganish kerak. Ya'ni birinchi o'zi kasb tanlash kerak, o'zi yaxshi kasbni tanlash kerak va u kasbga qaysi universitet mos keladi, o'sha universitetni mustaqil o'zi tanlash kerak. Bizda bilasizlar, birinchi universitetni qaysiga bo'lsa ham universitetga kirib olaylik, keyin birga bo'lar degan tushuncha juda ham ko'p. Ana shu narsa noto'g'ri. Ana shu narsa noto'g'ri ekanligini biz mana shu loyihamiz orqali insonlarga, fuqarolarimizga, azizlarga yetkazyapmizki, oldin kasb tanlash kerak, bir yaxshi bir kasbni belgilab olish kerak. U kasb tanlash uchun bizning maxsus treninglarimiz bor. Kasb har qanday abituriyent, har qanday insonni qaysi sohaga qiziqishi yuqori ekanligini va ertaga o'sha sohani yetuk mutaxassisi bo'lishi kerakligini biz treninglarimiz orqali aniqlaymiz va o'sha maqsad sari yo'naltiramizdi. Shu maqsadga erishish uchun qaysi universitet to'g'ri keladi, o'shani tanlaymiz. Va bitta narsani juda ham muhim aytishim kerak. Universitet kirish bu maqsad emas. Kelajakda kim bo'lish bu maqsad. Qaysi soha egasi bo'lish, qanaqa inson bo'lish bu haqiqiy maqsad. Universitet bo'lsa, o'sha maqsadga erishish uchun bitta yo'l. Siz balkim o'sha maqsadingizga universitetga kirmasdan turib ham qandaydir boshqa yo'l orqali erishishingiz mumkin, unda ancha vaqt yo'qotasiz. Lekin universitet bu sizga imkoniyat beradi, imkoniyatlar eshigini ochadi. Xo'p. Yana juda ham muhim bo'lgan narsa, maqsadda halollik va islomiy bo'lishi kerak. Abituriyent oldiga maqsad qo'yayotganda, avvalambor qo'yayotgan maqsadi islomiymi? Shariatimizga to'g'ri keladimi? Halollikmi? O'shani bilib, tushunib, keyin maqsad qo'yish kerak. Bunga sizlarga misol aytaman mana. Abituriyentni qanday qilib islomiy maqsad qo'yish mumkin desa, bir abituriyentdan bundan bir ancha yil avval so'raganimda, nima uchun avtomobil yo'llari, ya'ni avtodorojniy universitetiga topshirding? Nima maqsadda topshirding? Maqsading bormi deganimda, ha, bor dedi. Nima? Men bitirganimdan so'ng GAI xodimi bo'lamanda, ko'chada turib yaxshi pul topaman deyapti. Ya'ni qoida buzgan haydovchilarni to'xtatib, ulardan yaxshi pul, mo'maygina daromad olaman. Chunki ko'zim bilan ko'rib yuribman, ko'chadagi GAI xodimlar yaxshi pul topishar ekan dedi. Qarang, qo'yayotgan maqsadi hali universitetga kirgani yo'q, hali u abituriyent, endi dokument topshirdi. Lekin maqsadi halol emas. Islomiy emas maqsad. Maqsadida bir o'sha pora bilan tirikchilik qilish, pora bilan oila boqishni maqsad qo'yyapti. Qarang, yana bir misol aytishim mumkin. Bitta abituriyent universitetga topshirgan, o'qituvchilik fakultetiga topshirganda, nima uchun aynan o'qituvchilikka topshirding desam, ertaga universitetni bitirgandan keyin mana shu universitetda o'qituvchi bo'lib qolishim uchun menga qulayroq bo'ldi. Men universitetda o'qituvchi bo'lib ishlamoqchiman dedi. Nima uchun aynan universitetda, nimaga shaxsiy maktablarda emas, nimaga o'quv markazlarida emas, nimaga chet el universitetlarida emas desam, chunki universitetda har sessiya kelganda student talabalardan
yaxshigina pul ishlash imkoniyati bor ekan. Men buni eshitdim, birtasi maslahat berdi deydi. Qarang, bir xillar yon atrofdagi insonlar shunaqangi maslahat berishyaptiki, universitetga o'qituvchilik bo'lib ishga kiradigan bo'lsang, sessiyada sen yaxshigina pul topasan. Talabalardan, o'qimaydigan talabalardan yaxshigina pul undirib olish imkoniyating bor degan. Mana maqsadda qandaydir pora manfaat, poraning manfaati yotibdi. Mana mana shunaqa maqsad qo'yishga biz hech qanaqasiga yo'l qo'ymaymiz. Maqsadni to'g'ri qo'yish kerak, islomiy qo'yish kerak. Yana bir misol aytishimiz mumkin. Kimdir kafe ochish misolini, ya'ni kafe ochmoqchida ichidagi mana ko'pchilikdan eshitgansizlar, kafe ham yaxshi yurmaydi deydi. Keyin unga maslahat berishadiki, sen kafeingga spirtnoy ichimlik qo'ysang, kafeing zo'r yuradi deyshadi. Mana abituriyent ham o'ylayaptiki, ertaga men kafe ochsam, unga spirtnoy qo'ysam, meni kafeim savdoim zo'r bo'ladi. Mana bu yerda ham uje halollik yo'q bu yerda. Uje qo'yayotgan maqsadini o'zi bir shariatga to'g'ri kelmaydigan maqsad. Keyingisi, abituriyent hozirdan hali oila qurmasdan turib, farzand tarbiyasini o'ylab qadam bosishi kerak. Bu nima degani? Agar abituriyent ertaga farzandigini ham o'qimishli bo'lishini, oliy ma'lumotli bo'lishini istasa, o'zi avvalambor oliy ma'lumotli bo'lish kerak birinchi o'rinda va o'zi halol yo'l bilan, o'zini aqliy salohiyati bilan o'qishga kirish kerak. Agar u super kontrakt orqali o'qishga kirgan bo'lsa, asosan o'g'il bola super kontrakt orqali o'qishga kirgan bo'lsa, ertaga o'g'lini oldida, farzandini oldida ozgina bo'lsa ham tili qisiqroq bo'ladi. Nimaga? Chunki o'zi pul bilan o'qishga kirgan, bilim bilan o'qishga kira olmagan. Farzandiga aytadiki, universitetga kirishing kerak, o'qishing kerak, o'zingni bilming bilan kirishing kerak deganda farzand ertaga ongi yetgandan keyin, kechirasiz, siz o'zi qanday kirgansiz, qaysi universitetda o'qigansiz, ota deganda uji alam qilmaslik kerak. O'shani oldindan bilib turib, hozirdan qo'yayotgan qadamini o'ylab bosish kerakki, universitet tanlaganda o'zini bilim salohiyati bilan kirish kerak. Yoki kimgadir iltimos qilib, kimgadir qanaqadir pul berib, o'qishga kirgizib qo'yish, bu narsalarni imkon qadar o'ylab ko'ringlar, ertaga farzandni tarbiyalayotganda tilinglar qisiq bo'lib qolmasligi uchun o'zingizlar hozir halol yo'l bilan o'qishga kiringlar. O'zingizlarning aqliy salohiyatingiz bilan o'qishga kirishingiz kerak va shart. Keyingisi, demak, o'z ustida ishlashni maqsad qo'yishi shart bo'ladi abituriyent. Ya'ni abituriyentlik bu shaxsiy rivojlanishning birinchi qadami. Talabalik davri bu shaxsiy rivojlanish davri. Demak, talabalikka birinchi qadam bu abituriyentlik bo'lsa, abituriyent yoki shaxs ertaga rivojlanib yetuk kadr bo'laman desa, abituriyentlikdan birinchi qadamni qo'yish kerak bo'ladi. Abituriyentlik bu juda muhim bo'lgan davr, ya'ni siz to'g'ri hali siz mana chet elda zo'r imkoniyatda o'qiydigan talabani ham abituriyentlik davri, oddiy universitetga kiradigan ham abituriyentning hozirgi abituriyentlik statusi ikkalasiniki ham bir xil bo'ladi. Ertaga 4 yildan keyin ularniki yer bilan osmoncha bo'lib qoladi. Kimdir yaxshi universitetni tanlab rivojlanib ketadi, kimdir oddiy universitetni kirib turib rivojlanmay qolib ketib qoladi mana. Ular lekin 4 yil oldin bitta chiziqda turgan, bir xil maqomda turgan bo'ladi. Mana shuning uchun to'g'ri universitet tanlab, abituriyent o'zini ustida abituriyentlik davridan boshlab ishlash kerak, o'zini shaxsiy rivojlantirish kerak. Mana shunaqa talablar qo'yamiz va abituriyent 2.0 loyihamiz aynan abituriyentlarni o'zini ustida ishlashi va shaxsiy rivojlanishiga qaratilgan kurs hisoblanadi. Xo'p, abituriyentlik davri yoki talabalik davrida shaxsiy ehtiyojlari uchun ishlab pul topishi kerak. Bu shaxsiy ehtiyojlarga nimalar kiradi? Demak, kontrakt pulini to'lay olishi, yashash va bilim o'rganishga ketadigan pullarni talaba o'zi ishlab topa olishi kerak. Bu ota-onasiga osilib qolish kerak emas yoki kimgadir osilib qolish kerak emas, o'zi aynan ishlab pul topa olishi kerak. Bu juda ham muhim. Keyingisi, demak, bu loyihada qaysi fanlar o'rgatiladi? Bu loyihamizda quyidagi fanlar, qaranglar, e'tibor beringlar. Trening kurslari, ya'ni motivatsion va biznes trening kurslari o'rgatiladi. Buni shaxsan o'zim olib boraman. Bu 30 ta kursdan iborat va
Bu kurslarımızda muvaffaqiyatga erişkin insanların təşrifi var. Chet elde okuyan, muvaffaqiyatga erişkin insanlar özinin qaysi yoldan ketgan, qanaqa qiyinchiliklarga uchradi, qanday muvaffaqiyatga erişdi, muvaffaqiyat sırrı deymiz ki, muvaffaqiyat tajribasini abituriyentlarga ulaşadi. İkincisi mnemonika. Mnemotexnika, mnemonika kursini majburiy abituriyentlarga o'rgatamiz ki, bu mnemonika kursi juda ham muhim. Buni hozir to'liq yondashamiz. IELTS kurslari, shadowing, Amerikaning shadowing 2.0 metodikasi asosida olib boriladigan IELTS kurslarida olib boriladi. 0 dan kelgan o'quvchi ham shadowing sistemasi orqali bizning programmamiz 8 oyga mo'ljallangan bo'lsa, 8 oyda bemalol IELTS dan kamida 6 olib universitetga kirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Matematika va logika. Har qanday universitetga biz matematika va logikani majburiy o'rgatamiz, chunki har bitta inson, har bitta abituriyent aqliy salohiyatini kuchaytirish uchun logikasini kuchaytirish kerak. Ya'ni logikani o'lchaydigan IQ testlari bor, o'sha IQ'si yuqori bo'lishi uchun biz matematika bilan logikani majburiy o'rgatamiz. Bu juda ham zo'r natija berib kelyapti hozirgi kunda. Fizika ayrim fakultetlarga, masalan, Inha universitetiga, Turin universitetiga kiraman deganlar uchun fizika darsimiz bor. Undan tashqari kasbiy ta'lim, ya'ni 8 oydan so'ng biz abituriyentni talaba qilganimizdan so'ng, universitetga kirgandan so'ng pul ishlab topish uchun kasbiy ta'limni o'rgatamiz. Kasbiy ta'limda kimdir IELTS'dan yuqori ball oldi, ingliz tilida dars berishni istaydi. Bo'ldi, ingliz tilida dars berishni o'rgatamiz. Metodikamizni ulashamiz. O'sha Amerikaning shadowing 2.0 sistemasi asosida qanday qilib ingliz tilida dars o'tishni biz o'rgatamiz. Va abituriyent ertaga talaba bo'lgandan so'ng sentyabr oyidan boshlab o'qituvchilik qila olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bunda asosan natijasi yaxshi abituriyentlar o'zimizda olib qolib ish bilan ta'minlaymiz. Bizda vakansiyalarimiz qolmasa, qo'shni hamkor o'quv markazlariga tavsiya berib bo'lsa ham ishga joylashtirish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu tavsiya asosida. Keyingisi matematikadan dars, balki matematikadan aqliy salohiyati zo'r bo'lsa, matematikadan dars o'tish metodikasini o'rgatamiz. Mnemonikadan dars o'tishni, mnemonikadan murabbiylik degan maxsus kursimiz bor. Ya'ni mnemonika metodikalarimizni ulashamiz, mnemonikadan murabbiylikka erishadi, ya'ni o'qituvchilik qila oladi. Hozir Toshkent shahrida juda ham ko'p ehtiyoj mnemonikaga. Chunki buni kuchini bilgan ota-onalar farzandini mnemonikaga berishyapti. Abituriyentlar buni kuchini bilgandan keyin juda ko'pchilik abituriyent mnemonikani o'rganyapti, chunki fanlarda yaxshi o'zlashtirishda, sifatli o'zlashtirishda mnemonikaning o'rni juda ham yuqori. Mnemonikadan demak pul ishlab topish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hozir prezident maktabi ham mana yaqinda ular bilan ham pirgovorlar o'tkazdik. Bizning mutaxassisimiz Lola Umrzoqova, Lola opamiz borlar. Ular mana metodika bo'yicha prezident maktabi bilan gaplashib, ular ham qiziqish bildirdi. Ularga ham kadrlar kerakligini bildirishdi. Shaxsiy maktablar bor, xususiy maktablar deymiz. Xususiy maktablar Toshkentda juda ham ko'p. Ularga ham mnemonika kerak. O'rgatish uchun ularga mutaxassis kerak. Mutaxassisni kadr yetishtirish bo'yicha kurslar orqali chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Mana mana shunaqangi qaysi abituriyentimizda mnemonikaga nisbatan qiziqishi yuqori bo'lsa, uni murabbiylikka o'qitamiz. Bundan tashqari qizlarimiz uchun juda ham zo'r bo'lgan mentalni arifmetikamiz bor. Rossiyaning Abaksuru, Malayziya, Tailand, buni Tailanddan PAMA Association, ya'ni PAMA assotsiatsiyasining xalqaro assotsiatsiya Abaksuru mental arifmetika assotsiatsiyasining franshizasini olganmiz 2018-yilda. O'shandan beri mental arifmetika o'qitib kelamiz va mental arifmetikadan o'qituvchilikka o'rgatamiz, murabbiylikka. Bu asosan qizlarimizga juda ham mos tushadi. Qizlarimiz universitetga kirib olishgandan so'ng kontrakt pulini ishlash uchun murabbiylikni o'rganib, juda ham ko'p uchimiz sentrlarda mental arifmetikasi kerak. Hozir xususiy maktablar ham hammasi aksariyati uje mental arifmetikani yo'lga qo'ygan. Bu yosh bolalar uchun juda ham zo'r fan hisoblanadi. Biz o'shani o'qitishni o'rgatamiz.
Bundan tashqari, o'qituvchilikka meni qiziqishim yo'q, men bo'lmayman o'qituvchilikka degan abituriyentlarimizga biz nimani o'rgatamiz? SMM kurslarini, ya'ni marketing kurslarini o'rgatamiz. Talabalik davrini o'zida yo'q, Toshkentda o'zida yoki chet el universitetiga kiradigan bo'lsa, chet el universitetini o'zida yaxshi joylarga borib, marketologlik qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. SMMdan ishchi bo'lib kirib, mutaxassis bo'lib kirib, o'sha kompaniyani, firmani rivojlantirishiga hissa qo'shishi mumkin bo'ladi. Bu narsani biz alohida o'rgatamiz. SMM nima ekan? Ichida targetologlik bor, har xil funksiyalari bor. O'sha sotsialni setlarda qanday to'g'ri yurg'izish, bu bo'yicha maxsus mutaxassisimiz bor. O'sha mutaxassisimiz alohida dars qilib o'rgatib beradi. Bundan tashqari dizaynerlik kursimiz bor. Kimdir dizaynerlikka qiziqishi mumkin. Dizaynerlikda murabbiylikni o'rgatamiz. Dizaynerlik orqali pul topish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu kasb bu azizlar. Faqatgina bizda e'tibor bering, Abutrend loyihasida o'qishga kirgizish emas, bundan tashqari qo'liga bir hunar berib, kasb o'rgatib, o'zi ishlab, o'zining kontraktini to'lash imkoniyatini yaratamiz. IT kurslarimiz ham shular jumlasidan. Front end, back end IT kurslarimiz bor. Bulardan tashqari bizda alohida pullik xizmatlarimiz bor. Agar Abutrend loyihasi orqali o'qib, chet el o'zimizning hamkor chet el universitetlarimizga topshiradigan bo'lsa, consulting xizmatimiz bepul bo'ladi, ya'ni hujjat taqlash, vizagacha bo'lgan yordamlashish, dokumentlar, viza olguncha bo'lgan hamma xatti-harakatlarni bizning consulting xizmatimiz bajarib beradi. Bu mutlaqo bepul bo'ladi. Bu kursga qatnashgan abituriyentlarimizga. Bundan tashqari qo'shimcha pullik nima bo'ladi? Chet elga chiqqandan keyin ham o'qib ham ishlayman degan talabalar bo'ladi. Bularda ish topib berishga yordam beramiz. Bu ozgina pullik xizmat bo'ladi. Bu chegirma asosida. Work and travel programmamiz bor Germaniyaga. O'zbekistonda kirgandan keyin ham bemalol yozgi paytda 3 oylikka work and travel qilib Germaniyaga borib ishlab kelish imkoniyati bor. Bu xizmatimizda ham katta chegirma asosida taklif qila olamiz. O'zimizda tayyorlagan abituriyentimiz ertaga Germaniyaga borib ishlab topib, pul topib, kontraktini to'layman degan imkoniyatiga ham ega bo'ladi. Germaniyada ham oyiga 1,5 mingdan 2 minggacha bo'lgan pul mablag'ini oyiga topish imkoniyati bor. 3 oy borib ishlab kelsa ham bemalol kontrakt pulini ishlab kelish imkoniyati bor. Xo'p, keyingisi. Endi demak, Abutrend 2.0 loyihasidagi trening kurslari bor. Trening kurslarini kim olib boradi deganda, trening kurslarini shaxsan o'zim olib boraman va o'zim haqimda qisqacha ma'lumot bersam. O'zim, demak, asli Surxondaryodan chiqqanman. 2006-yilda Toshkentga 9-sinf sinfligimni bitirib kelib, Toshkentda litseyga joylashib, shu bilan Toshkentda qolib ketganman. Demak, Singapore Management Rivojlanish litseyda bitirgandan keyin men o'zi asli diplomatiyaga qiziqib yurardim, diplomatiya universitetiga. Diplomatiya universitetiga topshirdim, kira olmadim. Ba'lim yetmadi. Chunki o'qituvchilarim aytganda, hali shpagalka, telefon olib kir deganda men hech qaysini olib kirmagan. Men kirsam halol universitetga kiraman, bo'lmasam g'irrom yo'li bilan universitetga kirmayman deb qat'iy o'zimning talabim bor edi va kira olmadim. Qat'iy o'sha qat'iyatligim hisobiga men g'irrom ishlatmaganim uchun o'qishga kira olmadim. Chunki juda ham baland bo'lib ketdi o'sha davr paytda, chunki shpargalkadan 36dan 36 chiqadigan davr edi o'sha paytlar. Keyingi yilda o'qituvchilarimning ta'siri ostida kuching yetgan universitetga topshir degandan keyin majbur bo'lganman Moliya universitetiga topshirishga. Moliya universitetiga ham topshirdim va afsuski unga ham juda kam miqdordagi ball yetmagandan keyin universitetga kira olmaganman. 3-yilga kelganda, 3-yilda o'sha Singapur Management Rivojlantirish instituti o'sha paytlarda endi yangi ochilgan universitet edi. O'sha universitetga topshirdim va birinchi kursligimni o'zida men bildimki, demak, nima xayrlisi bor edi? 2 yil universitetdan yiqilishimni nima xayrlisi bor edi deganda, demak, shunaqa xayrlisi bo'lgan ekanki, chunki doim men niyat qilardimki, kirsam halol yo'l bilan kiray, hech qanaqa g'irrom ishlatmasdan, bu o'zimni bilimim bilan universitetga kiraman deb niyat qilib yurar edim. Mana qarang, o'sha so'ragan doim niyatim 2 yildan keyin amalga oshdi va o'shanda men bildimki, chet el universiteti Toshkentdagi filiali bo'lsa ham, o'zimizda universitetlarga qaraganda juda ham zo'r bilim berishi, chet ellik o'qituvchilar ta'lim berishi, olayotgan bilimimiz xalqaro bilimligi, bu
o'sha o'zimni dunyo qarashim rivojlanishiga juda ham katta hissa qo'shgan. Va 2012-yilda Amerika Qo'shma Shtatlariga borib, u yerda ishlab, pul topib, o'zimni kontraktimni to'laganman. 2014-yil yana qayta borganman Amerikaga, u yerda ishlab, pul topib, u yerda qancha insightlar o'rganganman. Mana shu universitetni nima deydi, bir sababchi bo'lganki, chet elga chiqishimga imkon bo'lgan. Va 2014-yil universitetni bitirdim va 2015-yil Target o'quv markaziga asos soldim va o'quv markazida kichkinagina bir o'quv markazidan boshladim. Lekin bungacha bo'lgan oraliqda ham aytib o'tsam to'g'ri keladi, ya'ni 2014-yil o'qishni bitirganimda Work and Travel bo'yicha agentlik ochgan edim. Amerikaga talabalarni ishlab 3 oylik, o'sha o'zim borgan 3-4 oylik ishlab kelish agentligini ochgan edim va birinchi marta qaldirg'ochlik 2015-yilda chiqarganman va ayrim sabablarga ko'ra, ya'ni jamiyatdagi har xil qarshiliklarga sababli u firmani yopib turib, o'quv markaz faoliyatini boshlaganman. Demak, shu kungacha qadar tashrif buyurgan chet davlatlarim Amerika Qo'shma Shtatlari, Moskva, Xitoy, Yaponiya, Tailand, Arab Amirligi. Bularni faqat Amerikaga ishlashga borgan bo'lsam, qolganlariga hammasiga biznes yuzasidan borganman. Shu ishim orqali, biznesim orqali mana shu davlatlarga borib, hamkorlar bilan topishib, hamkorliklar qilib kelganman. Xo'p, keyingisi, hayotdagi shiorim nima? Insonlarga bilim berish va ish bilan ta'minlash orqali insonlarning qadrini oshirish. Bu meni hayotdagi shiorim. Motoyim qanaqa? O'z ustingni doim ishla va qadringni oshir. Bu meni shaxsiy motoyim. Demak, islomiy maqsadim nima edi? Mana qarang, universitetni bitirdim. Universitet davrida nimalarni islomiy maqsad qilib yurgandim? Chunki biz abituriyentga islomiy maqsad qo'yishni o'rgatyapmizmi? Avvalambor meni o'zimni islomiy maqsadim nima edi? Buni ham aytib o'tishim kerak deb bildim. Ya'ni o'quv markaz faoliyatini boshlashimda asosiy islomiy maqsad bu insonlarga bilim berish, ziyo tarqatish va bu bilim berish mexanizmi ertaga men olamdan o'tib ketganimda ham ertaga bilmayman men qachon olamdan o'tib ketishim olamdan o'tib ketganimda ham meni o'quv markazlarim, meni bilim tarqatadigan, ziyo tarqatadigan joyim ishlab turishi kerak. Ishlab turib, menga oxiratimga savob ishlab turish kerak, yetib turish kerak savobi. Mana shu maqsadda ochilgan meni xatti-harakatim, mana shu o'qitish uchemi sentim. Kelajakdagi yangicha maqsadlar, ya'ni oldinga qo'ygan 5 yillik maqsadlarimdan biri Targetni mana bog'chasini shu yil ochdim. Target bog'chasi, Target maktabini ochish harakatidamiz. Target universitetini ochish, Target kasbiy ta'lim kollejini ochish niyatlarim bor, xudo xolasa. Mana karantindan oldin universitetga harakatimiz bor edi. Chet eldan universitetni filialini O'zbekistonga olib kelish bo'yicha xatti-harakat qilayotgan edim. Va bu karantin hisobiga sekin kechiktirildi. Maqsadim mana universitet ochish, maktab ochish orqali ertaga meni orqamdan oxiratimga nimadir yetib borish kerak. Mana meni islomiy maqsadim. Va o'zimdan chiqarayotgan shogirdlarim ham, ya'ni bu Abdurin Kino loyihasi bu meni shogird tayyorlash loyihasi. Shogirdlarimga xuddi shunaqa fikrlashni o'rgataman. Ya'ni maqsad qo'yganda oxiratda o'ylab maqsad qo'yishni o'rgataman, xudo xolasa inshaalloh. Demak, ustozlarim haqida gapiradigan bo'lsam, demak, chet ellik motivatorlar, biznesmenlar psixologlarni birinchi qo'limga ushlagan kitobim, masalan, Robert Kiyosakining kitobi bo'lgan bu mana shu boy ota kambag'al ota kitobi, mana Robert Kiyosakining boy ota kambag'al ota kitobi eng birinchi qo'limga ushlagan birinchi kursligimdagi kitobim. Va mana shu kitob meni dunyo qarashimni butunlay o'zgartirgan kitob, ya'ni boy ota farzandiga qanaqa tarbiya beradi, kambag'al ota farzandiga qanaqa tarbiya beradi. Ikkita otani solishtirganda juda ham zo'r yozilgan kitob va mening treninglarimning asosiy qismi mana shu kitobga asoslangan bo'ladi. Undan keyin Brian Tracy, bu amerikalik, Robert Kiyosaki ham asli yapon, lekin Amerikada ijod qiladigan juda ham kuchli bestseller kitoblarni yozadigan motivator, biznesmen. Brian Tracy ham amerikalik kuchli motivator, unda ham zo'r kitoblar o'qib, undan ham ancha insightlar olganman. Tony Robbins, ko'pchilik taniydi Tony Robbins, dunyoda birinchi o'rinda turadigan motivator. Buni
ta'limotlardan o'rganganman. O'zbekistondagi ustozlarim, demak, Ibrohim Gulyamov biznes bo'yicha juda ham kuchli trener. Biznes bo'yicha ularda kurslarda o'qiyman. Hozirgacha o'qiymanki, ulardan ancha narsa o'rganganman. Muslim Xaldorov juda ham kuchli psixolog, Toshkentda eng kuchli psixologlardan bittasi Muslim Xaldorov. Ularni ham treninglarda bo'lib, qabullarda bo'lib, ulardan ham juda ham ko'p narsa o'rganganman. Ya'ni psixologiyani ong osti bilan ishlashdan asosan ong osti bilan ishlashda juda ham kuchli inson. Ehtiyor Do'smetov mana hozirgi kunda Ehtiyor Do'smetovning qadamma-qadam kitobini o'qib kelyapman. Bu inson ham juda ham zo'r motivator, juda ham zo'r kitob yozganlar. Bundan tashqari, abituriyentlik paytimda qatnashgan treninglarim, bu Norbekov treninglari, Norbek Mirzakarim Norbekov, kimdirlar eshitgan, kimdirlar eshitmagan. Bu ham juda ham kuchli, o'zining samovastanovleniye degan o'zim proyektlari bor, opit uraka degan kitoblari va o'sha depressiyaga tushgan insonni zo'r motivatsiyaga chiqaradigan insonlardan bittasi Norbekov, Mirzakarim Norbekov. Asli o'zbekistonlik, lekin Rossiya Moskvada ijod qiladilar, juda ham kuchli inson. Ularni treninglarda bo'lganman va mana shu ustozlarimdan o'rgangan bilimlarimni bitta upakovka qilib treningda o'rgataman. Hozir buni to'liqroq yoritib beraman. Mana trening o'z ichiga olgan darslar ro'yxati nimalardan iborat? Demak, birinchi darsimiz bo'ladi bu ong osti bilan ishlash, maqsad qo'yishga birinchi qismi. Ong osti bilan ishlaymiz. Podsaznaniya deymizki, podsaznaniya juda ham muhim. O'sha ong ostidagi fikrlarni biz to'g'rilab o'chirib, yangi fikrlar yozishimiz kerak. Bu yana ham hozir ozgina to'xtalaman bugungi webinarimizda ong ostiga ozgina to'xtalaman. Keyingi darsimiz bu maqsad qo'yishning ikkinchi qismi. O'sha maqsadni aniqlashtirib, yozma ravishda aniq qilib yozib olamiz. Bu ya'ni maqsad qo'yishda Yaponiya sistemasidan foydalanamiz. Yaponlar juda ham kuchli maqsad qo'yish bo'yicha metodikasiga ega. Demak, universitet tanlash, o'sha 3-chi treningimizda biz universitet tanlaymiz. E'tibor bering, birinchi maqsad orqali biz qaysi sohaga erishadi, qaysi sohaga qiziqadi abituriyent, qiziqishlarini bilib olib, qiziqishlarini o'rganib chiqib va o'sha qiziqishiga mos universitetni keyin tanlaymiz va o'sha universitetga o'sha tayyorlanishni boshlaymiz. 4-chisi liderlik salohiyatini shakllantirish. Bizda kursda o'qigan har bitta abituriyent lider bo'lib chiqish kerak bizning maqsadlarimizdan bittasi. O'sha liderlik kachtvasini rivojlantirish uchun alohida liderlik treningini qo'shganmiz. Shaxsiy brendni ishlash. Abituriyent shaxsiy brendga ishlash kerak bo'ladi. Qarang, ertaga rivojlangan bir biznesmen yoki rivojlangan bir soha mutaxassisi bo'lish uchun hozirdan o'zining shaxsiy brendi ustida ishlashga o'rgatamiz. Keyingisi motivatsiya nima uchun kerak? Motivatsionniy darslarimiz bo'ladi. Bu Toshkentdagi tog'larda olib boriladi. Biz 2 kunlik toqqa chiqib ketamiz abituriyentlar bilan birga, komanda jamoam abituriyentlarni olib toqqa chiqib ketamizda. Chimyon tog'lari bor. Bo'stonli tog'lar, tog'ga chiqib ketib, ikkita darsimizni biz tog'da olib boramiz. Bu abituriyentlarga juda ham zo'r natija beradi. Bu yerda motivatsiya darsi va vaqtni boshqarish, time management darslarini tog'da olib boramiz. Keyingi darsimiz, demak, muvaffaqiyatga erishgan insonlar tashrifi bo'ladi. Keyingi darsimizda o'sha muvaffaqiyatga erishgan insonlarni chaqirib, ularga o'sha o'zining insightlarini ulashadi abituriyentlarga. Keyingisi notiqlik san'ati. Har bitta abituriyentda ommani oldida chiqib katta auditoriyalarda bemalol gapira oladigan, nutqini chiqara oladigan qilib chiqarishimiz uchun demak notiqlik san'atini o'rgatamiz. Xo'p, keyingi darsimizda mana Boy ota kambag'al ota kitobi bo'yicha Robert Kiyosaki kitobini majburiy o'qiymiz. Hamma mana shu kitobni o'qiydi abituriyentlar va muhokamasi qilinadi. Keyingi darsimiz yana xuddi shu Boy ota kambag'al ota kitobiga ikkita dars ajratganmiz. Keyingisi Ehtiyor Do'smetovning demak qadamma qadam kitobidan olingan hayotning 4 jabhasi, ya'ni moliya, sog'liq, munosabat, shaxsiy rivojlanish bo'yicha mana shu kitob bo'yicha ishlaymiz. Keyingisi monopoliya va cash flow o'yinlari bor. Bu mana shu Robert Kiyosaki asos solgan cash flow o'yini bor. Mana shu cash flow o'yinini aynan abituriyentlar bilan o'ynaymiz. Bu juda ham muhim. Vavilonlik eng boy odam.
Demek mana shu shaxsiy rivojlanishda va dunyo qarashini kengaytiradigan zo'r kitoblardan bittasi Vavilonning eng boy odam kitobi bilan ishlaymiz. Keyingisi moliyaviy bilim nima uchun kerak? Mana Robert Kiyosaki aytadiki, eng qudratli kuch bu moliyaviy bilim deyiladi. O'shaning uchun har bitta abituriyentga men moliyaviy bilimni boshlang'ich qismini o'rgatamiz. Chunki ertaga bu pul topa oladigan inson bo'lishi kerak. Yaxshi pul topa oladigan va pulni to'g'ri boshqara oladigan inson bo'lishi uchun moliyaviy bilimni o'rgatamiz. Insonlarga manfaat keltirish yo'llari qanaqa inson bo'lishi kerak? Insonlarga manfaati tegishi uchun manfaat keltiradigan yo'llarni o'rganamiz. Demak, Robin Sharmani O'lsam kim yig'laydi degan juda ham kuchli kitobi bor. Aynan Murat Nazarov shaxsan o'zlari tavsiya qilgan O'lsam kim yig'laydi degan kitobni ikki qismga bo'lib yaxshilab o'rganib chiqamiz. Juda ham muhim. Dunyoqarashda, fikrlashda o'stirish uchun juda ham kerak bo'lgan kitob. Keyingisi muvaffaqiyatning 200 siri, ya'ni Robin Sharma. Demak, mana Robin Sharmaning yana muvaffaqiyatning 200 siri. E'tibor bersangiz, har bitta xatti-harakatimiz o'sha motivatsiyaga mo'ljallangan va kelajakda yaxshi yutuqqa erishiladigan qilib tarbiyalash. Keyingisi O'yla va boy bo'l. Napoleon Hillning O'yla va boy bo'l kitobi bo'yicha buni ham to'liq o'qib chiqamiz birgalikda abituriyentlar bilan. Har bitta abituriyent o'qiydi bu kitoblarni. Muvaffaqiyatga erishgan insonlar tashrifini yana qayta tashkillashtiramiz. O'yla va boy bo'ldi. Uch qismga bo'lib o'rganib chiqamiz. Yaxshilab. Keyingisi o'qigan universitetimdan, ya'ni Singapur menejment rivojlantirish institutidan nimalar o'rgandim? Institutda o'rgangan narsalarimni shaxsiy rivojlanish, shaxsiy o'sish, bilimlar, marketing bilimlari, communication skills degan, ya'ni kommunikatsiya qobiliyatlarini talabalik davrimda o'rgangan narsamni men abituriyentga o'rgataman. Hali abituriyent o'qishga kirmasdan turib men talabalikda o'rgangan narsalarimni o'rganishni boshlaydim. Bu juda ham zo'r natija beradi, xudo xohlasa. Demak, chet elda bo'lgan o'sha AQShda, Moskva, Yaponiya, Xitoy, Arab Amirligi juda ham zo'r narsalar o'rganganman. Tailand, bulardan o'rgangan hamma insightlarimni nima bilimdan o'rgandim? Har xil millat vakillaridan suhbatlashdim, pergovorlar olib bordim. Ulardan o'rgangan bilimlarimni men abituriyentlarga o'rgatishni boshlayman. Bu ham abituriyentlar uchun zo'r natija beradi, xudo xohlasa. Xo'p, keyingisi qanday qilib do'st orttirish bo'yicha Dale Carnegie'ning kitobini Pony o'qib yaxshi muhokama qilib chiqamiz. Kuchli mutaxassis bo'lib qimmatga ishlashni o'rgatishni boshlayman. Ya'ni e'tibor mening oxirgi kurslarimizda, demak, men o'sha biznesga yo'naltirilgan kurslarni boshlayman. O'sha Ibrohim Gulyamov ustozlarimdan o'rgangan biznes bo'yicha qanday qilib zo'r sistemalashtirilgan biznes qurish bo'yicha o'rgangan bilimlarimni o'sha abituriyentlarga o'rgatamanki, abituriyent ertaga qaysidir korxonaga borganda, qaysidir joyga ishlashga borganda o'sha korxonaga o'zini hissasini qo'sha oladigan qilib chiqaramiz, xudo xohlasa. Borib turib o'sha korxonani savdosini rivojlantirib yuboradigan qilib biz o'sha biznes bilimlarimni o'rganganimni abituriyentga o'rgatamanki, u bemalol pul topib kontraktini to'lashi uchun. Demak, kichik biznes boshlash sirlarini o'rganishni boshlaymiz va startaplar bilan ishlaymiz. Oxirgi ikkita treningimizda faqat startaplar bilan ishlaymiz. Demak, уже oxirgi ikkita treningimizda abituriyentlarimiz уже universitetga kirgan bo'ladi. Kirgandan so'ng biz уже qanday qilib pul topish bo'yicha уже bosh qotirishni boshlaymiz. IELTS olgandan keyin, universitetga kirgandan keyin biz o'qishlarimiz to'xtaydi, faqat biz trening va murabbiylik kurslarini boshlab biznesga yo'naltirilgan fokusni qaratamiz. Demak, tezlik bilan sentyabr oyidan boshlab abituriyentlarim pul topa olishini biz harakatini qilamiz, xudo xohlasa. Demak, abituriyentga motivatsiya va biznes treninglar nima uchun kerak? Kelajakda shaxsiy o'sishi va to'g'ri biznes yo'lini tanlash uchun ham kerak. Hali biznesga kirmasdan turib, qiyinchiliklardan ruhan tushkunlikka tushmaslik uchun ham kerak. E'tibor bering, mana jamiyatdan olingan gap bu. Jamiyatimizda juda ham ko'p insonlar hali biznes boshlamasdan turib nimadir harakat qilib ko'rdi-da, уже qanchadir pulga tushib qolgandan keyin biznes qilish menga emas ekan deb уже o'zini chetga oladi, qo'rquv paydo bo'lib qoladi. Ana shunaqa qo'rquvga tushmaslik uchun unga biznes bo'yicha ko'nikmalar, bilimlar kerak bo'ladi. O'sha bilimlarni biz boshlang'ich qismini beramizki, ertaga ruhan tushkunlikka tushmay, to'g'ri yo'lda ketishi uchun. Demak, miyasidagi fikrni o'chiramiz. Biznes qilish menga emas, ko'p pul topish menga emas degan tushunchani yo'q qilish bilan shug'ullanamiz. Bu ong osti bilan ishlaymiz.
Demek keyingisi mnemonik abituriyent uchun mana nima uchun kerak? Qiyin bo'lgan ma'lumotlarni osonlik bilan eslab qolishi, chet tilidagi so'zlarni oson yodlash, vaqtdan unumli foydalanish, e'tibor va ziyraklikni oshirish, aqliy salohiyatni oshirish, ma'lumotlarni tez va uzoq vaqtga eslab qola olishni o'rgatish, miya faoliyatini tez rivojlantirish, kuchli xotiraga ega bo'lishni ta'minlab beradi mnemonika abituriyentlar uchun. Mana mnemonika nima uchun kerak? Har bitta o'qitayotgan narsamiz, har bitta o'qiyotgan kitobimizdagi bilimlarni sifatli va uzoq muddat eslab qolish uchun mnemonika juda ham zarur. Xo'p, 2000 yil eskicha qarashlarga keldik azizlar. Mana 2000 yil eskicha qarashlari. Mana shu joyda sizlar bilan bir kichkina savol-javob qilamiz. Demak, chatni ochaman va sizlarni bir fikrlaringizni ham bir o'rganib chiqamiz. Demak, mana meni 2000 yil fikrlashlari deb nomladim. Qarang, kuching yetgan universitetga topshir deydi. Juda ham ko'p o'qituvchilar kuching yetgan universitetga topshir deydi. Kim shuni eshitgan, plus qo'yib yuboringlar shu narsani. Oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi, shart emas senga zo'r universitet bo'lishi degan eskicha qarashlarda bu endi. Kim eshitgan shuni plus qo'yinglar. Chet el universitetida o'qima, diplomi O'zbekistonga o'tmaydi. Ish topishga qiynalasan degan fikrlarni qarang. Menimcha mana hamma plus qo'yadi, hamma eshitgan. Bu jamiyatimizdagi odamlar ruhiyatini sindiradigan gapda bu, ya'ni kuching yetgan universitetga topshir. Bu nima degani? Qaysidir insonga siz kuching yetgan universitetga topshir desangiz, bu nima? Siz o'ylaysizki, bu insonni yaxshi universitetga kuching yetmaydimi? Nimaga? Uni hali ichini bilmasdan turib, uni hali kim ekanligini bilmasdan turib, u insonga qarab kuching yetgan universitetga topshir deb uni eng qalaga darajasi past bo'lgan universitetlarga topshirishga majbur qilishga bironta o'qituvchining haqqi yo'qda. Buni meni ham haqqim yo'qda. Men hech qachon aytmaymanki birovga kuching yetgan universitetga topshir. Bu eng yomon ko'rgan frazam. Chunki abituriyentlik paytimda shu o'qituvchilarim tomonidan quloqimga doim jaranglagan so'z bu. Kuching yetganiga topshir, nima qilasan balandorga osilib, mana diplomatiga topshirib yiqilding, nima bo'lding? Ko'ryapsizlarmi? Lekin men shunday bo'lsa ham tishimni tishimga qo'yib, o'zimni qat'iyatliligim, irodam kuchi bilan otilib chiqqanmanda, unaqa o'qituvchilardan chiqib ketganmanda, borib Singapurskiga topshirganman. Demak, yana mana eskicha qarashlardan yana bittasi. Davlat ishi ishonchli, shaxsiy ish firmalarga ishonch yo'q deydi. Mana kim eshitgan shu narsani? Plus qo'yib yuboringlar bitta. Davlat ishi ishonchli ekanda, shaxsiy ishlar ishonchsiz ekan, shaxsiy firmalarga ishonch yo'q ekan. Bu 2000 yilda shunday bo'lgandir balkim, lekin hozir biz 2020 yilda yashayapmiz. 2021 yil keldi. Bu davrda shaxsiy kompaniyalar eng hozir zo'r daromad beradigan, siz moliyaviy erkinlikka erishmoqchi bo'lsangiz, moliyaviy bir yaxshi pul topmoqchi bo'lsangiz, sizga o'sha shaxsiy firmalar kerak. Shaxsiylarda ishlashingiz kerak bo'ladi. Hammasi o'zingga bog'liq degan gapni men 2000 yil fikrlashlariga qo'yib qo'ydim. Kim shunga qo'shiladi? 2 ta 3 ta plus qo'yib yuboringlar. Hammasi o'zingga bog'liq, hammasi o'zingga bog'liq. Qayerga borsangiz, hamma sizga aytadiki, hammasi o'zingga bog'liq, hammasi o'zingga bog'liq. Lekin men aytamanki, hammasi o'zingga bog'liq bo'lganda edi, sen ham rivojlanib ketgan bo'larding, sen ham Malibu'da yurgan bo'larding deb javob beraman. Demak, hammasi o'zingga bog'liq emaski, sen o'sha rivojlanib keta olmayapsan, sen ham Malibu'da yura olmayapsan. Demak, hammasi o'zingga bog'liq emas, hammasi ustozingga, kimga sen ustoz shogird bo'lib tushding? Kimni yo'lini tanlading? Kimdan sen ilm olyapsan? Ustozga juda ham bog'liq va ustoz nima, qaysi yo'l orqali o'rgatyapti? Ustozlar bor, qayergadir boriladigan joyda uzoq yo'l bilan tushuntiradi. Uzoq narsalarni, keraksiz narsalarni uzoq olib yurib tushuntiradi. Ustozlar bor, qisqa yo'l bilan tushuntiradi. Qisqa o'sha manzilga eltib qo'yadi. Mana, demak, o'sha metodika va ustozga juda ham ko'p bog'liq. Bunga hozir yana to'xtalamiz. Demak, pul hamma muammolarni hal qiladi deyiladi. Mana Robert Kiyosaki aytadiki, bu noto'g'ri fikrlash deydi. Ya'ni pul hamma muammolarni hal qiladi deb o'ylash, bu eng noto'g'ri fikrlash. Pul hamma narsani ham hal qilmaydi, azizlar. Siz bilimingiz, aqliy salohiyatingiz, sizning xatti-harakatingiz, sa'y-harakatingiz ko'p narsani hal qiladi. O'zi pul emas. Bunga hozir yana to'xtalamiz. Demak, mening universitet tanlashdagi qarashlarim. Xo'p, chatni yopib qo'yishimga to'g'ri keladi, ko'p yozib bo'ldi. Endi
Üniversitet bana men üniversitet tanlashda qanaqa qarashlarim bor meni mana shaxsiy qarashlarim. Har qanday abituriyent ham eng yaxshi universitetga kira oladi va eng yaxshi kasb egasi bo'lishiga unda ham imkoniyat bor. Ya'ni Alloh har qanday abituriyentga ham imkoniyat berganki, yaxshi universitetga kirish uchun va u abituriyentga faqatgina sa'y harakat kerak. Harakat qilishida gap. Üniversite tanlaganda birinchi o'rinlarga qo'yaman bu narsani. Ya'ni kursdoshlar kimlar? Kursdoshlar uchun ham universitetga kirish kerak. Sizga yaxshi kursdoshlar kerakmi? Yaxshi universitetga kirishingiz kerak. Masalan, Singapur Management rivojlantirish institutida o'qidim va hozirgi kunda kursdoshlarim qanchalik yaqinmiz. Hamma kursdoshlarim yaxshi-yaxshi joylarda ishlaydi. Yaxshi bizneslar qiladi. Mana qarang. O'sha o'quv yurgan davrimizda hamma intilib harakat qiladigan kursdoshlar edi. Mana yaqinda bitta kursdoshimiz Yaponiyadan kelibdi. Bitta nimamiz, o'rtog'imiz Italiyadan keldi. Mana qarang, chet ellarga chiqib ketgan. Chet ellarga chiqqan. Agar siz keling bir misol uchun aytaylik. Oddiy universitet keling, nomini ayta olmayman. Bir oddiy universitetdan bittasini tanlang-da, o'sha mahalliy universitetdan bittasini va kursdoshlariga e'tibor bering. Kursdoshlari qanaqa? Nima qilib yuribdi oddiy universitetda talabalari? Aksariyatini mana Toshkentda ko'raman, ofitsiantlik qilishadi, lekin qayerda o'qishini aytishga uyaladi. O'zi talaba, lekin o'sha pul topish uchun ofitsiantlik yurishadi. To'yxonalarda yurishadi. Erta saharlab oshga chiqishadi. Kechqurun vechirda pul topishadi. Mana talaba nima qilib yuribdi? Lekin Singapurda bolalar, Westminster, Inhan bolalari, ular o'zini bilimini sotib pul topishadi. Nima o'rgandi? O'sha bilimni sotib yaxshi-yaxshi pul topishyapti. O'zi mashin, avtomobilni o'zini ishlab topgan puliga o'zligisi olishyapti. Mana qanday, qarang. Talaba o'zi ishlab o'zini kontraktini to'layapti. Lekin borib ofitsiantlik qilib emas, bilimini sotib, yaxshi joyda ishlab, shaxsiy firmalarda ishlab pul topib to'layapti kontraktini. Shuning uchun ham kursdoshlarga juda qattiq bu. Siz qanaqa muhitga tushib qolishingizga juda bog'liq bu. Shuning uchun ham universitet tanlaganda kursdoshga e'tibor berish kerak. Qanday bilim beriladi? Qaysi universitetni tanlayapsiz? Universitetda qanaqa bilim beriladi? E'tibor bering. Mahalliy bilimmi, chet el bilimimi? Ani endi bu bilimni kim beradi degan savol ham juda ham muhim. Kim beradi bu bilimni? Qanaqa o'qituvchilar beradi? Agar siz chet el universitetiga kiradigan bo'lsangiz, chet ellik o'qituvchilardan bilim olasiz. Chet ellik o'qituvchilarni bilasizmi? Bilim berishdan tashqari shaxsiy tajribasini o'rtoqlashadi. Dunyoqarashini o'rtoqlashadi. Bu sizga juda ham muhim abituriyentlar uchun, talabalar uchun. Mana hozirgacha eslayman, birinchi kursligimda Filippinlik Jerson Lepid degan o'qituvchimiz bo'lardi. Hindistonlik o'qituvchimiz bo'lardi. O'sha Jerson Lepidni o'sha birinchi kursligimda bergan bilimlari hozirgacha esimda. Shunaqangi kitobda shunday yopib, o'sha darsligimizni o'tardi, yopib qo'yardi, o'zini shaxsiy bilimlaridan berardi. Shaxsiy dunyoqarashlaridan, experience deydi, tajribalarini ulashardi. Mana sizga qanaqa o'qituvchilar kerak. Agar siz mahalliy oddiy universitetga kiradigan bo'lsangiz, endi biling qanaqa o'qituvchilar dars beradi. Xulosa qilish o'zingizdan bo'ladi. Demak, qanday atmosfera? Atmosferaga e'tibor beraman. Agar siz Yevropadagi, Polshada o'qiyotgan yoki Yevropa davlatida o'qiyotgan bo'lsangiz, atmosfera qanaqa? Siz Yevropada yurasiz. Dunyoqarash o'zgaradi. Chet elga chiqqaningizdan keyin mustaqil yashashni boshlaysiz. Qachon inson mustaqil yashaganda, mustaqil fikrlashi o'sadi. Mustaqil qaror qabul qilish paydo bo'ladi. Mana qarang, mustaqil qaror qabul qilish bu juda ham muhim inson hayotida. Siz kimnidir qarori bilan emas, aynan o'zingizni shaxsiy qaroringiz bilan olg'a yurishingiz bu juda ham muhim. Xato qilsangiz o'zingizdan ko'rasiz. Yutuq qilsangiz o'zingizni nima deydi, taqdirlaysiz. Mana o'shaning uchun atmosfera juda ham muhim. Dunyo qarashingizga ham juda qattiq ta'sir qiladi atmosfera. Agar siz mahalliy universitetga kiradigan bo'lsangiz, endi qarang, atmosfera qanaqa bo'ladi. Qanaqa atmosferaga ega bo'lasiz. Bu nima uchun aytayapman? Bu universitet shunaqangi bir nimaki, 4 yil umrni yeb qo'yadi. 4 yil siz agar xato universitet tanlasangiz, 4 yil umringiz o'tib ketib qoladi. Uni yana qaytadan boshqa universitetga kirish bu uchun qo'shtirnoq ichida ahmoqlik bo'ladi. Ikkinchi marta yana ikkinchi diplomga o'qish, siz uchun magistratura qilib, uchun teparoqqa harakat qilishingiz kerak. U universitetda ikki marta o'qishingiz kerak emas. To'g'ri universitet tanlang, magistraturaga ham hojat bo'lmasin.
Bakalavrda özü sizge zor bilimlerde versin, zor tasarruf kaldırsın. Ucanın için doğru üniversiteyi tanlap, bakalavrda özü bilen yaxşı neticelerge erişke hareket edin. Demek super kontrakta okuyuş fakat yine ayollar uçun. Bu benim şahsi fikrim. Super kontrakt davlat tomonidan tashkil qilindi ayollar uchun. Oilali, farzandi bor. Super kontrakt o'qishga tayyorlanishga vaqti yo'q, o'qishga borishga vaqti yo'q. Super kontraktni pulini beradi, onlayn o'qiydi yoki oyga yilda bir marta borib o'qiydi. Buni uchun oilali, ishi bor. Uchi ayollarning ko'pchiligida ishi bo'ladi, tayin ish bor, faqat qandaydir lavozim ko'tarilishga diplom kerak bo'lib qoladi. Kollejda diplomi bilan o'qishga kirgan, lekin universitetda diplomi kerak bo'lib qoladi. O'sha joyda super kontrakt juda ham asqotadi. Lekin o'g'il bolalar uchun, o'g'il bolalar hali turmushga chiqmagan qizlar uchun super kontraktga kirish bu mutlaqo xato ish bo'lib qoladi. Chunki siz pul bilan o'qishga kiryapsiz. Ertaga farzandingizga bilim berayotganda nima deysiz? Men pul bilan o'qishga kirganman, sen ham pul bilan kirdingizmi? Yo men pul bilan kirganman, sen pul bilan kirma deysizmi? O'sha juda ham qiyin, farzand tarbiyasi juda ham qiynalasiz agar siz super kontrakt bilan o'qishga kiradigan bo'lsangiz. Xo'p, demak, Abiturient 2.0 loyihasidan keyin biz qaysi universitetlarga tavsiya beramiz, qaysi universitetlarga yo'naltiramiz. Agar siz Toshkentda o'zida qolib o'qiyman desangiz, Inha bor, Westminster bor, Tim universiteti, Webster, nima, Amiti bor, Singapurskiy bor. Bu o'sha chet el filiallarini maslahat, tavsiya beramiz. Biz shularga faqat tayyorlaymiz. Chet elda bizni o'zimizni hamkor universitetlarimiz, aksariyat davlatda, o'sha hamma pasti davlatda bizni hamkor universitetlarimiz bor. Bulardan eng yaxshilarini tavsiya beradigan bo'lsak, Yevropani ko'proq tavsiya beramiz. Yevropada mana Polshada Lazarski bor, Lords bor, Vistula bor. Mana hozirgi kecha kunduzda juda ham ko'p yurtdoshlarimiz yaxshi vizalar chiqyapti bu universitetlarga. Mana juda ham ko'p mijozlarimiz yaxshi viza olib shu universitetlarga jo'nab ketishdi. O'shaning uchun mana shunaqa universitetlarni tavsiya beramiz. Agar siz IT-ga qiziqadigan bo'lsangiz, hech ikkilanmasdan Inha universiteti. Politexnikaga qiziqadigan, avtomobil sozlikka qiziqadigan bo'lsangiz, Turin universitetini hech ikkilanmasdan tavsiya beramiz. Demak, hozir siz mana tadbirkorlik bo'yicha Tim universiteti ochildi, tadbirkorlarimiz universitet ochdi, juda ham zo'r. Tim universitetini maslahat beramiz, tadbirkor bo'lmoqchi bo'lsangiz. Ekonomika, bank sohasi, moliya sohasi, Westminster, Singapurskilarni maslahat beramiz. Mana har bitta sohangizga uji chet el universitetlari Toshkentda bor. Bemalol ikkilanmasdan kirish imkoniyati bor. Faqatgina ko'pchiliklarda qiyin tug'diradi. 30 million so'm men qanday qilib to'layman? 30 million bir yilga ekan. Siraz 4 yilligini hisoblashadi. Ko'p ota-onalar bilan mana uchrashyapmiz. Birdan 4 yillik chaqyaptida 30 milliondan 4 yil to'layman, 120 million o'qishga pul to'layman. Undan ko'ra mana 6 millionlik kontrakt bilan 4 yil 24 million bo'ladigan 120 million qayerda? 24 million qayerda? Men undan ko'ra bolamni mana bu universitetga beraman deb ota-onalar shunaqa fikrlayapti. Ming afsuski, farzandining kelajagini chop qoryaptida. 120 millionni siz to'lamang. Siz birinchi kursiga ozgina yordam beringni o'ziga qo'yib bering. O'zini faqat bilimi uchun mana abituriyent bu kimdir aytdi mana nechta mana shu abituriyent loyihamiz o'sha biz ishga tushirganmiz, abituriyentlarimiz o'qiyapti. Ayrim ota-onalar keldi, 30 million juda ham katta pul, uni qanday qilaman? Lekin kechirasiz-u, agar qo'liga 30 million pulni umuman umrida ushlamagan insonga 30 million desangiz, "Va, qimmat ekan" deydi. Lekin azizlar, ko'pchilik bir oyda topadi 30 million, 2 oyda topib qo'yishadi, kimdir bir haftada topadi. Bu 30 million unaqa katta pul emas. Shunday ekan, mana meni o'zimni qo'limizda ishlaydigan, mana jamoamda ishlaydigan talabalar bor. Oyiga 4 million, 5 million olib, bemalol kontrakt pulini to'lashyapti. 6 oy, 7 oylik pulini yig'yapti, kontraktiga olib to'layapti. Hech qanaqa muammosi bo'lgan yo'q, ularga borib, kontrakting qimmatmi desiz, yo'q, hech qanaqa qimmat emas. Naburat oyligimni hozir oshirayapman, mana 6 millionga chiqdi, 7 millionga chiqdi oylik. Bemalol kontraktimni to'layapman deyshani. Bor shunaqa mana jamoamizda. Hech qanaqa muammolik tug'dirmaydi, bu kontrakt hech qanaqasiga qimmat emas. Uni qimmat deb siz patsasini nega o'rnashib qolish kerak emas. Mana endi asosiy o'sha biznes treninglarimning bitta qismini ozgina qilib tushuntirib o'tishga qaror qildim bugungi webinarimizda. Demak, ong osti bilan ishlash bu nima degan? Podsознание. Ong bor va ong osti bor. Ong doim bilgan narsasi bilan qarshilik qiladi, doim qarshilik ko'rsatadi. Yo'q, puling yetmaydi, topshira olmaymiz. Har xil bahonalarda ong beradi, lekin ong ostini hali siz bilmaysiz.
Demek şu ong osti bilan biz ishlashimiz kerak. Ong ostiga biz sen ham zo'r inson bo'la olasan, eng kuchli kadr bo'la olasan, yaxshi universitetga kira olasan deb biz ong ostiga hujum qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana sizlarga oddiy misol. Boy insonlar bilan o'rta me'yona va kambag'al insonlar o'rtasida farq nimada? Oddiy mana misol. Kelinglar, mana shuni chatda ochamiz, sizlar bilan yana savol javob qilamiz. Kim nima deydi shu narsaga? Boy insonlar bilan o'rta me'yona va kambag'al inson o'rtasida farq nimada? Oxford, Cambridge universitetlariga bu unaqa qisqa muddat yetmaydi. Qisqa muddat sal kamlik qiladi. Biz hozir fokusimizni aynan Toshkentdagi chet el universitetlariga va o'zimizni hamkor universitetlarimiz, Yevropadagi hamkor universitetlarimizga tayyorlaymiz. Bu hozircha juda ham yetadi. Oxford, Cambridge'larga ozgina yana tayyorlanish kerak bo'ladi, chunki ularda eng kamida IELTS 7-7.5 bilan borish kerak yaxshi scholarship olish uchun. Demak, fikrlashda mana juda ham to'g'ri fikr, demak, boy insonlar bilan o'rta me'yona va kambag'al insonlarning farqi bu o'zlarining fikrlashida. Boy insonlar doim boylarcha fikrlaydi. Kambag'al insonlar nima uchun kambag'al bo'lib ketaveradi? Chunki ular kambag'allardek fikrlaydi. Bu pul ko'p pul topish menga emas, Malibu'da yurish menga emas degan fikrlarni kambag'al insonlar aytadi. Boy insonlar nima deydi? Men ham Malibu minishim kerak. Malibu minishim uchun nima qilishim kerak deb harakat qilishadi. Mana bu ta'limotlar mana shu Robert Kiyosaki'dan olingan ta'limotlar. Ya'ni Robert Kiyosaki aytadiki, kambag'al insonlarning kambag'al bo'lib ketishi, o'rta me'yonning kambag'alga tushib ketishi, boy bo'la olmasligining asosiy sababi ularda fikrlash. Ular shu fikrlashda qolib ketib qoladi. Ortga nazar soradi. Ota-onam qanaqa edi, men ham shunaqa bo'laman degan fikr bilan bizning sulolaga emas boy bo'lish deb o'zini ruhan tushkunlikka tushirib, o'sha ong ostiga shunaqa programma qo'yib qo'yganki, bu programma uni boy bo'lib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Biz mana shu treninglar orqali mana shu programmani o'chirib, unga sen ham boy bo'lishga imkoniyating bor degan fikrni kirgizamiz ong ostiga. Qayerda qanaqa oiladan tug'ilganingizdan qat'iy nazar, Alloh sizga ham imkoniyat bergan. Allohning qudrati cheksiz. Mana oddiy achiq bo'lsa haqiqat, musulmon bo'lib turib Allohdan so'rashni bilmaydi ko'p abituriyentlar, ko'p ota-onalar Allohdan so'rashni bilmaydi. Achiq bo'lsa haqiqat bo'lmi? Qanday qilib? Ya'ni men ham o'sha qimmat universitetli, qimmat pulli shartnomali universitetga kiraman degan Allohdan so'ramaydi. Oddiy bir duo qilish, orzu qilishdan ham qo'rqadi, chunki ong ostida unga aytilganki, sen kuching yetgan universitetga kir, sen zo'r universitetga kuching yetmaydi degandan keyin boyga abituriyent xudodan so'rashga ham qo'rqib qoladi. Ya men kuchim mana unga yetadi. Men Singapurga yoki Westminsterga kira olmayman deb ong ostiga o'zi programma qilib qo'ygan. Men past qarab yuradi jahon tillari, selxoz, narxoz qanona qilib yuradi. Tepaga sal qarab, o tepada ham kuchli universitetlar bor degan niyat qila olmaydi. Ko'rasizlarmi, achchiq haqiqat bu. Kim eshitgan shuni mana? Kim misol uchun shuni fikrimizga qo'shiladi, bir plus qo'yib yuboringlar. Chunki mana oddiy haqiqat. Xudodan so'ray olish kerakda, xudodan so'ra oladigan inson bo'lish kerak. Ya'ni chunki Allohning nimasi, qudratining cheki yo'q. Siz so'rang, bugun bo'lmasa ertaga beradi. Faqat mana men ham mana xudoga shukr 2 yil yiqilib 3-chi yilda o'qishga kirganman va bitta narsani mana sizlarga ayta olaman. O'sha abituriyentlik paytimda birgalikda tayyorlangan guruhdoshlarim, deymanmi, birgalikda tayyorlangan paralarimiz kimdir Moliya universitetiga kirdi, kimdir Narxozga kirdi o'sha g'irrom yo'llari bilan. Lekin men g'irrom yo'l bilan kirmadim deb chekindim. Ular aytdi, mana sen kira olmading, biz universitetga kirdik, biz mana 1 yil oldin bitiramiz, 2 yil oldin bitiramiz deb sal tushkunlikka tushirishga harakat qilishdi. Lekin o'sha irodamni kuchi bilan 2 yil kech bo'lsa ham men chet eldagini tanladim, qimmat universitetni tanladim. Birinchi yilga ota-onam to'la berdi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi kurslarni o'zim ishlab topib, o'zim to'laganman kontraktimni. Ana endi nima bo'ldi? Mana universitetni bitirdik, orada mana 5-6 yil o'tdi. Endi solishtirib ko'ring. Mahalliy universitetni bitirgan o'sha abituriyentlik paytimizda birga tayyorlangan bola hozir qanaqa yutuqlarga erishdi? Xudoga shukr, men nima qanaqa yutuqlarga erishdim? Mana shuni oddiy solishtirib ko'rishingiz mumkin. Yoki o'zingizni qo'ni qo'shni qarindosh urug' mahallangizdan solishtirib ko'ring.
oddiy universitetni bitirgan insonlarni necha foizi muvaffaqiyatga erishib ketyapti? Chet el universiteti bitirgan insonlarni necha foizi muvaffaqiyatga erishib ketyapti? Mana sizga oddiy misol. Tekshiring hamma joyini. Hammasini tekshiring mana. Hayotdan olib men sizga gapiryapman. Mana shu muvaffaqiyatga erisha olmasligini ham bitta sababi Xudodan so'rashni bilmaydi. Oddiygina Xudodan niyat qilishni bilmaydi. Chunki qo'rqadi ong ostida kuching yetgan universitetga topshir. Katta pul topish senga emas degandan keyin u so'rashga ham qo'rqib qoladi. Demak, ong ostiga yana bir ikkita misollarim bor edi. Bu mana shu o'qigan kitobdan, qatnashgan treninglarimdan olgan misollar. Ketdik. Birinchisi fil arqoni. Demak, kichkinagina fil tadqiqot o'tkazishadi. Ong ostini qanday isbotlab berish uchun tadqiqot o'tkazadi olimlar. Kichkinagina filni olishadi-da, uni bo'yniga arqon boylab, eng ichki arqonni boylab qoziqqa qoqib qo'yishadi. Ana shu fil shu arqon uzoqroqqa yuraman desa arqon to'sib qo'yadi-da, uzoqqa keta olmaydi. Mana shu qoziqini atrofida aylanib fil katta bo'ladi. Katta bir bahaybat filga aylanadi, lekin hech yo'qki miyasiga kelmaydi. Mana shu ipni men endi bemalol uzolaman. Men kichkinalik paytimda bu ipni uzolmaganman. Endi uzolaman. O'zi bitta harakat qilsa ipni uzvoradi. Juda ham yupqa ip. Lekin qarangki, uni ong ostida shunaqa bo'lib qolganki, biz mana shu chegaradan tashqariga chiqa olmayman degan fikr bo'lib qolgan. Ya'ni men shunga qodirman, uni buyog'iga qodir emasman deb uni miyasiga saqlanib qolgan bo'ladi. Insonlarda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Siz bu chegaradan, ya'ni comfort zona deydi, o'sha comfort zonangizdan siz chiqa olishingiz kerak. U ipni siz bemalol uzoq olasiz. Bemalol, faqatgina harakat qilib ko'rishingiz kerak. Bir marta harakat qilib ko'rish kerak. Yana bitta misol, o'sha olimlar misol qilishgan. Bitta qafas qilishganda qafas ichiga ikkita maymun solishgan. Ikkita maymun solganda ichiga qafas ichiga narvon qo'yib, tepasiga banan qo'yib qo'ygan. Ana endi qarang. Bitta maymun harakat qilar ekan, o'sha narvondan chiqar ekanda, o'sha bananni olaman deb tashqaridan turib otishar ekan, u maymun narvonning o'rtasiga kelganda bitta otibdi, maymun yiqilibdi. Yana o'rnidan turibdi, yana harakat qilibdi, yana otishibdi, yana yiqilibdi. Endi 3-chi martasiga maymun harakat qilibdi-da, hech kim otmabdi uni. O'rtasiga kelganda u miyasiga signal keladiki, hozir bizni otadi deydi-da, o'zi tushib ketadi. Yana harakat qilibdi, miyasiga signal keladi, o'zi tushib ketadi. Lekin otmaydi. Chunki ong ostida shunaqa shakllandiki, hozir men o'shaqa chiqsam meni otadi degan fikr shakllanib qoladi. Va o'sha maymunni qafasdan olib tashlashadi-da, o'rniga boshqa maymun qo'yadi, yangi maymunni. Ana endi qarang, yangi maymun o'sha narvondan chiqishga u ham harakat qiladi. Boyagi eski maymun chetdan kuzatib turadi. Yangi maymun narvondan chiqishga harakat qiladi-da, eski maymun o'sha yangi maymunni ushlab pastga tortaveradi. Yana chiqaman deydi, yana o'sha pastga tortaveradi. Nimaga? Bu maymunni o'sha fikri ko'z oldida kimdir harakat qildi, uni kim otdi, yiqildi. Yana harakat qildi, otdi, yiqildi. Bu o'sha biladiki, narvondan chiqsa odam yiqiladi. Bo'ldi, o'sha maymunni miyasiga, ong ostiga shunaqa fikr singib qoldi. Ana endi qarang, jamiyatga e'tibor bering. O'zi qo'liga 30 million ushlamagan insondan siz borib so'rasangiz, men chet el universitetida o'qimoqchiman, 4 yilga 120 million to'lamoqchi bo'lman desangiz, sen jinni bo'lsan deydi. Nima qilasan, universitetga pul to'laydimi odam? Mana kir budjetga kir yoki mana 5 million 6 million kontraktga kirsang-chi. Yoki mana 10 millionning eng kuchli universitetiga 10 million turadi. Nima qilasan, 30 millionlik kontraktni to'lab deydi. Chunki boyagi hali shu muvaffaqiyatga erishish uchun narvondan chiqib harakat ham qilib ko'rmagan inson nima deydi? Yosh, boyagi yangi maymun, yosh avlod deb tasavvur qilsak, eski avlod, yosh avlodni ushlab yerga uraveradi. Endi nima qilasan tepaga chiqib? O'tir pastda deydi. Senga emas bu yoqqa chiqib maymunni bananni yeyish deydi. Ko'ryapsizmi? Mana ong ostida qanaqa fikrlar. Mana jamiyatimizda shunaqa insonlar juda ham ko'p. Farzandiga aytadi, tog'asi, xolasi, ammasi, jiyaniga aytadi, nima qilasan? Balandorga osilib o'tir mana endi. Mana senga ins, mana senga. Mana sizlarga misol. Norbekov kursida olingan hikoyalarim bor, juda ham kuchli hikoyalar, juda ham zo'r, faqat vaqtimiz sal kamligini hisoblasak, buni ham tezgina o'tib ketaman. Demak, Norbekov kursida juda ham zo'r insight bo'lgan bitta narsa o'rganganman. Bu bir inson otasi 70 dan oshgan bo'ladi ota, lekin kostyum shim hech qachon yengidan tushmaydi. Soqol ozgina o'sha 40 yoshli davrida qo'ygan soqoli bilan
70 yaşlı hem kudu düşünün yürüyordu. Üstüdeki şu 40 yaşlı gide kiyip yürüyen kastümlerini, kastüm bürük ki örgengen boladı, kudu düşünün yürüyen boladı. Oğul keladı da, ota dedi, siz 70'ki kirdiyiz. Siz de teyni yaşlarıyız, çayhanada oturuşuptu. Kariyeler yaktakını kiyigen, sokollarda usturup gitgen, şu kariyelerce oturuşuptu. Siz gelin, şimdi koyun yaşlarından maklas oralaşıp yürüp, borun kurstaşlarını, teyni yaşlarıyız bile oturayım çayhanada deyip, otasıge oğul, ben şuna da tavsiye beri uğradı. Ota kin ilacı oğlu giden ne dedi? Oldu oğlum, mayla dedi. Oğul kin otasıge yaktak satı oğlu opki beren, yaktak beren otasını koyduk. Otasındaki üstüdeki kastümünü yeçipleşip, üstüdeki kariyelik yaktakını ki güzel. Hani yine otanı tanın. 70 yaş geçecek kasal bulmayan ota, uca az gene müddetten kin çok gelip kalanı, herkıl ağırlıklar payda, hamma joyda ağırlıklar payda buluştu başlaydı. Patsaz naniyaga o'g'il nima dedi? Siz qari deysiz, siz qari deysiz, siz qari deysiz deb patsaz naniyasiga qariding, qariding deyorgandan keyin boyagi miyani ko'zi yo'q. Miya uje shunaqa avtomat ishlashni boshlagan, demak biz qaridik deb uje sirasi qarilik nimasini chiqarishni boshlagan. Tanaga berishni boshlaydi. Buni mana Norbekov, hozir mana Norbekov mana uchburchagi bor. Norbekovda mana shu uchburchakda nima deyiladi mana? Inson uchta narsadan tarkib topgan. Tana bor. Tana, ong, ruh bor, i qalb bor mana. Qarang, ong bu doim qarshilik qiluvchi narsa. Ong aytayapti, bo'ldi sen kasal anaqa, qariding, qariding desa, qalbga, ruhga shu signal keldi, sen qariding, bo'ldi, qariding. Ana endi bu qalbga tushdi, qarilik nimasini, hissini his qilishni boshladi, bu tanaga ta'sir qilishni boshlaydi. Tana o'sha ichki kayfiyatga, ichki fikrlashga bo'ysunadi. Demek qaridikmi? Demek biz qarilik bo'lib cho'kkalashimiz kerak degan bo'lib tanaga ta'sir qiladi. Bu nima uchun kerak? Bu nima uchun kerak? Mana Norbekov aytadi, sun'iy tabassum qilishingiz kerak, endorfin gormoni chiqadi. Sun'iy tabassum bu sizni 99% sog'lom bo'lishingizga, muvaffaqiyatga erishishingizga az qotadigan narsa. Abituriyent 1 yil yiqilib, 2 yil yiqilgandan keyin hammasi depressiyaga tushadi. O'qishga kirish menga emas ekan. Bu universitetga kirish menga emas ekan deydi. Qalbiga mana shunaqa kayfiyat paydo bo'lgandan keyin bu tanaga beradi, ruhga beradi. Qarabsizki, bu cho'kkalab yuraveradi. Menga emas, menga emas degan fikr ong ostiga shakllanib qolib ketadi. Meni vazifam trening kurslarimda ong osti bilan ishlab, har bitta abituriyentga sun'iy tabassumni berib, uni ruhini ko'tarib, qalbida kayfiyatini ko'tarib, seni ham qo'lingdan keladi, sen ham zo'r universitetga kira olasan degan kayfiyatni berganimdan keyin unda nima paydo bo'ladi? Kayfiyat ko'tarilgandan keyin u ham o'z ichida, qalbida ishonch paydo bo'lsinki, u ham zo'r universitetga kira oladi. Ya'ni bu shar'iy yo'l bilan aytganda, Allohga bo'lgan ishonchini kuchaytirishimiz kerak, chunki Alloh har bitta insonga imkoniyat bergan. Faqat sizga bog'liq sa'y harakat, siz sababini qilib qo'yishingiz kerak. Mana biz ham Abuturiyent 2.0 loyihasi bu faqatgina biz sababini qilib beramiz. Natija Allohdan. Men sababini qilaman, abituriyent sababini qiladi, natija Allohdan. Faqat biz sababini sa'y harakatimiz bilan chin ko'ngildan maromiga yetkazib qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, biz abituriyentdan talab qiladigan narsa bu o'zini bergan uy vazifalarini o'z vaqtida bajarishi, bu uchun qilgan sababi. Demak, ong ostiga yana bitta misol aytamiz. Bu dunyoda eng mashhur bitta tadqiqotlardan bittasi bu kar qurbaqa hikoyasi. Demak, qurbaqalar bir orolda yig'ilishadi-da, daraxtning tepasiga bir hozir daraxt tepasida bir narsa bo'ladi. Qurbaqalar yig'iladi-da, shu daraxt tepasiga kim chiqib olar ekan deb o'zicha musobaqa qilishadi. Bitta qurbaqa chiqadi, hamma qurbaqa aytadi, qo'y sen yiqilasan, chiqa olmaysan, qo'y yiqilasan degandan keyin boyagi qurbaqa, yo'q, haqiqatdan ham men chiqa olmas ekanman shekilli deb, sekin pastga qaytib tushib ketadi. Yana bittasi chiqadi, qo'y yiqilasan deb hamma qurbaqalar jang solana baqirishadi. Voy qurbaqa unda ham duxi sinadida, ha menga emas ekan tepaga chiqishlikda, u ham pastga tushib ketadi. Ichidan bitta qurbaqa keladida, sekin tepaga chiqishni boshlaydi. Sekin tepaga chiqaveradi, atrofdagi qurbaqalar ustidan kulaveradi, qo'y yiqilasan, senga emas tepaga chiqish deganda, voyaga qurbaqani quloqi kar bo'ladida, pastga qarasa hamma qo'lini ko'tarib baqirib yotibdi. Bu o'ylaydiki, buni qurbaqalar meni olqishlayapti deb o'ylaydida. Bu harakat qilaveradi. Yana ham unda haligi o'ziga bo'lgan ishonch kuchayib, yana ham tepaga harakat qiladi va shu qurbaqa tepaga chiqib shu narsani oladi. Qissadan hissa bu tadqiqot nimani beradi? Demak, muvaffaqiyatga erishadigan boy insonlar hech qachon
negatif fikirlerde eşitmeydi. Yani atroftaki kurbağalar ne de yaptı? Yıkılasan, çıkamıyorsan fakat negatif fikirler. Bu negatif fikirlerde boy insanlar hiç kaçan eşitmeydi. Bunlar doğum pozitif fikirlerdi. Bana kembağal insanlar ne için kembağal bu getirdi? Orta meyana insanlar ne için orta meyana geçe kop getirdi? Çünkü ular fakat negatif fikirlerden çambarçaz boğlanıp olan. Biz gelmez, unge. Küçün yetken üniversitede top şehir bana. Atroftaki kurbağalar tasavvurdan ayıttı ki koy balan doğruya asılın maklasın. Küçün yetkenliğe top şehir. Küçün yetkenliğe kırsan ki degen bir fikirde beri uğradı, beri uğradı. Abuturiyen de mi buladı? Ha, menge masayken tepeke çıkış dedi de. Maşına kengi. Lekin abuturiyen kulağını yapıp olsa iken şuna negatif fikirlerge kulağını yapıp durup mende hem imkoniyet var. Mende hem menge Allah imkoniyet vergen. Meham kan olaman de abuturiyen de şuna fikirlese yine uyum zor üniversitelerge kırış imkoniyeti yege buladı. Xo'p, ong osti bilan ishlashga nima deyishimiz mumkin yana? Chempion tadqiqoti. Chempion tadqiqoti bor. Demak, vaqtimiz 1,5 soatga mo'ljallagan bo'lsak, qancha bo'ldi? 9 bo'lyapti. Demak, 18 minut vaqtimiz qoldi. Savol-javobga vaqt ajratishimiz kerak. Demak, chempion tadqiqoti bor. Ong osti bilan ishlashga juda ham kuchli va muvaffaqiyatning formulasi, muvaffaqiyat formulasini mana tushuntirib beraylik sizlarga. Muvaffaqiyat formulasi buni buni ham o'sha har xil kuchli chet el forumlariga qatnashib o'rgangan bir nimam. Demak, energiya, harakat va holat bu natijani beradi, muvaffaqiyat beradi. Energiya, sizning ichingizda energiya bo'lishingiz kerak, ya'ni nima deydi? O'sha energiyangizga to'la inson bo'lsangiz, bu birinchisi, ikkinchisi harakat. O'shanga yarasha harakat qilishingiz kerak. Muvaffaqiyatga erishmoqchimisiz, o'shanga yarasha harakatingiz bo'lishi kerak. Yotsangizda men shu muvaffaqiyatga erishaman, shu universitetga kiraman. Lekin harakat qilmasangiz bo'lmaydi. Energiya deganda o'sha fikr bo'lishi kerak sizda. O'sha institutga kiraman degan maqsad fikr qo'yishingiz kerak. Maqsadingiz bo'lmasa harakat qilsangizda maqsad yo'q. O'xshamaydi. Holatingiz, ya'ni o'sha holatga tusha olishingiz kerak. Qaysi universitetga kirmoqchisiz? O'sha universitetni xuddi talabasidek o'zingizni tuta olishingiz kerak. Muvaffaqiyatli boy insonlar nima uchun boy deydi? Chunki ular boylardek yuradi, boylardek pahotga qiladi. Ularni holatini o'zini boylarga soladi. Chempion tadqiqoti ham xuddi shu narsani beradi. Ya'ni bitta sportsmen chempionni tadqiqot qilishganda, trenirovka paytida u miyasiga datchiklar qo'yishadi, har xil elektron datchiklar qo'yadi miyaga. Chempion trenirovka qilayotgan paytida xayolan o'zini chempion deb tasavvur qilib harakat qiladi. Xuddi chempion jahon chempioni bo'lgan chempionday mashq qiladi. Xuddi o'sha chempionday birovlar bilan atnashinamni, ya'ni muomala qiladi. Demak, o'zini chempion holatiga tushiradi va chempiondek harakat qiladi va chempionlik uchun unda energiya bor. Ko'rdingizmi? Men abituriyentga bu tadqiqot orqali nima deyman? Abituriyent ham o'zini xuddi universitetga kirgandek his qila olish kerak. O'sha talabadek, o'sha talaba o'sha universitetga loyiqmanmi degan savolni berib turib, o'shanga yarasha harakat qilish kerak. Mana shuna qilib abituriyentlarimizni o'rgatamiz. Xo'p, Tony Robbinsning hikoyasi bor. Tony Robbins hikoyasi juda ham zo'r hikoyadan bittasi. Demak, oqibat va sabab holati bo'yicha Tony Robbins bilasizlar Amerikaning eng kuchli motivatori. Bunda bitta hikoya bor. Demak, bitta ota narkoman va jinoyatchiligi uchun qamaladi. Uni qamoq qoladi. Bir umrlik qamoqqa tushadi va jurnalistlar bunga qiziqib qolishadi. Orqasidan ikkita farzand qolgan bo'ladi. İkkita farzandidan borib so'rashadi. Birinchidan so'rasan, sen nima uchun narkoman va jinoyatchi bo'lding desa, otamga qarang. Otam shunaqa bo'lsa, men kim bo'lishim kerak deydi. Ikkinchisiga boradi. Ikkinchi o'g'lini oldiga borishadi. Sen qanday qilib muvaffaqiyatli inson bo'lib ketding? To'g'ri yo'ldan ketding, jinoyatchi emassan desa, otamga qarang. Otam bunaqa inson bo'lsa, men qanaqa inson bo'lishim kerak deydi. E'tibor bering tadqiqotda. Ikkita farzanddan bir xil javob beradi. Otam shunaqa bo'lsa, men qanaqa bo'lishim kerak deydi. Birinchi farzand o'zini oqibat holatiga tushiradida, ya'ni otam aybdor deydi men shunaqa bo'lishimga. Otam shunaqa bo'lgandan keyin men ham shunaqa bo'lamanda kim bo'laman boshqa deydi. O'zbek maqolga to'g'rilaydigan bo'lsak, olmani tayiga olma tushadi, qush inida ko'rganini qiladi degan maqollar bor. Xuddi shu bu oqibat holatiga tushirish, ya'ni otam shunaqa bo'lgandan keyin, jinoyatchi bo'lgandan keyin men kim bo'lardim deydi. Shuni izini bosadigan insonman deb o'zini aybsiz deb sanaydida, otasini aybdor deb sanaydi. Ya'ni otam oqibatida men shunaqa bo'ldim deb o'zini oqibat achkisini taqadi o'ziga. Ikkinchisiga boradi. Ikkinchi o'g'il nima deyapti? Otam bunaqa bo'lgandan keyin uni
oqibatlarini ko'rdim. Bizga qanaqa ta'sir qildi, oilada qanaqa ta'sir qildi. Men otam qilgan ishni qilmayman dedi. Men jinoyatchi bo'lmayman. O'zbekchaga aytgan, o'zbek xalq maqoliga to'g'ri deydigan bo'lsak, odobni odobsizdan o'rgan deydi. Odobsizligini ko'rib turib inson odobni undan o'rganishi. Shuni ishni qilmasam men odobli bo'laman deb. Ikkinchi farzand o'zini sababchi deb biladi, o'zini muvaffaqiyatliga erishishiga. Men o'zim harakat qildim, men o'zim sababchiman o'zimni hayotimga deydi. O'zimni kelajagim uchun men o'zim sababchiman deb turib, o'zini sabab achkisini taqib, o'zini sababchi deb biladi. Mana sizga Tony Robbins hikoyasi. Hayotda kimda bor bo'lsa, shunaqa narsaga uchragan bo'lsa, bitta plus qo'yib yuboringlar. Kimda shunaqangi o'xshash voqealar uchragan, kimda mana o'zimizda mi? Tony Robbins bu amerikalik nima, buni hikoya qilib chiqargan. O'zbekistonda ham bormi shunaqa narsalar? Kimdir ota-onasini ayblaydimi? Kim agar shunaqa fikrda bo'lsa, shuni bilib qo'yinglarki, hech qachon ota-onani ayblashga farzandi haqqi yo'q. Islomda ham yozib qo'ygan, otang cho'chqa bo'lsa boylab boq deyilgan. Ya'ni otani, onani hech qachon farzand ayblashga haqqi yo'q. Ota-ona qanaqa bo'lishidan, suhbatimizni boshida aytdim. Qanaqa oiladan chiqishidan qat'iy nazar, ota-ona qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, farzandi o'ziga bog'liq, hayotini to'g'ri qurishi, muvaffaqiyatga erishi farzandi o'ziga bog'liq. O'shaning uchun hech qachon ota-onani ayblashga bironta farzandi haqqi yo'q. Mana Alloh ota-onani taqdiri bilan farzandi taqdirini bir xil qilib bermaydi hech qachon. Ota-onani taqdiri alohida, farzandi taqdiri alohida. Imkoniyat ota-ona bilan farzandga bir xil qilib nima deydi? Bitta imkoniyat deb berilmaydi. Ota-onani imkoniyati boshqa, farzandi imkoniyati boshqa. Har bitta farzandda ham imkoniyat bor. Qanaqa oiladan chiqishidan qat'iy nazar. Bu Xudoga shukur ko'zim bilan hayotda ko'rib yurgan voqealarimdan sizlarga hayotdan olib gapiryapman. O'zimizda shu o'zbekchilik, O'zbekistondagi hayotdan olib gapiryapman. Buni lekin amerikaliklar tadqiqot qilib, o'sha fanga kirgizib, o'sha birovlarga shunday qilib o'rgatadi. Demak, dunyoqarashga kelamiz. Kelinglar mana hayotda bo'lgan, hayotga bo'lgan munosabat qanday insonlarda? Mana sizlarga ham yana hayotiy voqeani aytaman. Demak, bitta orolda pashsha bilan mana uni pashsha deymiz endi, mana bu nimada pashsha rasmini ko'rib turibsizlar, qora bu pashsha, ikkinchisi ari bu, asal ari. Kimdir buni chivin deyishi mumkin, mana qora nimani pashshani chivin deyishi mumkin, kimdir pashsha. Kelinglar buni pashsha deymizda, pashsha bilan qora asal ari. Bitta hududda yashar ekan, deylik bitta jamiyatda yashar ekan. Pashshadan so'rashibdi, jamiyat qanday, bu hudud qanday desa, pashsha aytar ekan. Jamiyat bu hudud g'irt haligi musurlar bilan to'la. Hamma joyda musur. Men o'sha musurlardan oziqlanaman, ovqatlanaman debdi. Aridan so'rashgan ekan. Bu jamiyat qanday? Qanaqa jamiyat bu desa, vo bu jamiyatda hamma joyda gullar bor. Men bu gullarga qo'nib oziqlanaman. Asal yig'aman. Men bu jamiyatda yashaganimdan faxrlanaman debdi. Qani endi xulosa sizdan. Siz ham bitta jamiyatda yashaysiz. Yon atrofingizda qanaqa insonlar bor? Dunyo qarashi qanaqa? Hayotga bo'lgan munosabati qanaqa? Kimdir pashshadek fikrlaydi, kimdir asal aridek fikrlaydi. Asal aridek fikrlaydigan xuddi shu jamiyatdan ham gullarini topib, shirasini oladi. Pashshadek fikrlayotgan o'sha guli bor jamiyatda ham musur qidiradi. Axlat tutadi. Ko'ryapsizlarmi? Mana achiq bo'lsa haqiqat. Kim shunga qo'shilsa bitta plus qo'yib yuboringlar. Kim ko'rgan shunaqa insonlarni bitta plus qo'yib yuboringlar. Xo'p, dunyo qarashga yana qo'shimcha qiladigan bo'lsak, dunyo qarashga qo'shimcha qiladigan bo'lsak, demak, ishonch. Siz muvaffaqiyatli inson bo'lishingizga avvalambor o'zingiz ishonishingiz kerak. Ishondingiz va o'sha muvaffaqiyatli bo'lishingiz uchun harakat qilasiz. O'sha harakatingizni siz odatga aylantirasiz, har doimiy odatga aylantirasiz. U odatlaringizni xarakterga aylantirasiz, ya'ni o'zingizga xarakterga o'tishi kerak. Ya'ni boya aytdim, amerikalik Brian Tracy'ning bitta zo'r sitatasi bor, ya'ni mental picture about yourself influence your behavior degan narsa, ya'ni mentalni, o'sha xayolan o'zing haqingdagi rasming xatti-harakatingda ko'rinadi, ta'sir qiladi, xatti-harakatingga ta'sir qiladi, ya'ni behavior, o'sha xulq-atvoringa ta'sir qiladi degan. Demak, siz ishoning muvaffaqiyatli bo'lishingizga va o'sha muvaffaqiyatga bo'lishingizga o'sha xarakterga aylantiring. Muvaffaqiyatli insonlar xarakterini
o'rganishni boshlang. Muvaffaqiyatli inson xarakteridagi xarakterga ega bo'lishni boshlaysiz. Ana unda siz kelajagingiz, siz kutgan yutuqlarga erishingiz, mana shundagina siz kelajagingizga erishingiz juda ham oson yo'l bo'ladi. Xo'p, keyingisi. Mana kimlar dars beradi bizda? Demak, Abutrain 2.0 loyihamizda asosan men terib olgan o'qituvchilar jamoimdan bular chet elga chiqqan, chet elda yo o'qigan, yo ishlagan, chet el taassurotiga ega bo'lgan, dunyoqarashi keng bo'lgan o'qituvchilardan terib chiqqanman. Misol uchun mana Shahzod Kabilov o'qituvchimiz IELTS'dan dars beradi. Arab amirligida bo'lib kelgan, 4 yil o'qib ishlab kelgan bola. Avaz Botirov Yevropada o'qigan, Yevropada ishlagan, Yevropa tajribasiga ega. Xo'p, Sevara Saidova ingliz tili bo'yicha shadowing sistemasi bo'yicha dars ham IELTS o'tadi, ham shadowing. Westminster talabasi. O'zi ishlab o'zini kontraktini to'laydi. IELTS 8 dan yuqori yo 8 olgan. Hoji Muhammad Nusratov Singapur menejment rivojlantirish instituti talabasi. IELTS 7.5 edi. Ishga kirib, 3 yil oldin ishga kelgan paytda 7.5 edi. Juda ham muvaffaqiyatli. O'zi ishlab, o'zining kontraktini o'zi to'laydi. Hech qanaqa uydagilardan yordam so'ramaydi. Jamshid Mirjalilov Amerikada bo'lgan, Westminsterda bitirgan inson. Mana bu insonlar, bunaqangi komanda, bundan tashqari yana juda ham ko'plab insonlar. Minimonikadan Lola Umrzoqova chet el tajribasiga ega. Minimonika bo'yicha ekspert. Mana shunaqangi jamoa bilan biz harakatlanamiz. Mana shunaqa jamoa abituriyentlarga dars beradi. Ya'ni dunyoqarashi keng, rivojlangan jamoa abituriyentlarga dars beradi. Xo'p, keyingisi. Keyingisimiz, demak, bu loyiha orqali abituriyentlarga va ota-onalarga nimalarga erishadi? Shuncha gapni gapirdik, endi nimalarga erishadi degan savolga javob beramiz. Qisqagina qilib aytganda, abituriyent nufuzli, yaxshi universitetga o'zi bilimi bilan o'zi o'qishga kiradi. Uni hech qachon pul bilan yetalab, pul bilan emas. O'zini bilimi bilan o'qishga kiradi birinchi o'rinda. Mustaqil fikrlash, aniq maqsad qo'yishi, shaxsiy rivojlanishi, ong osti bilan ishlashi, lider bo'lishi, kuchli notiq bo'lishi, kuchli bir motivator bo'lishi, yaxshi biznes boshlashga imkoniyatga ega bo'ladigan zo'r kadr bo'ladi. Qimmat kontrakt universitetlarini, shu paytgacha qimmat deb hisoblab kelgan kontraktli universitetlarni oson o'zi ishlab o'zi to'lay oladi. Mana nimaga erishadi? Bu ota-onalar uchun juda ham zo'r imkoniyat. Juda ham ko'p insonlarga o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz. Yuqori bo'lsa, natija yuqori bo'ldim, o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz. Toshkent shahrida 4 ta filialimiz bor. Hammasi katta-katta filiallar. Bemalol ish bilan ta'minlay olamiz. O'zimizda joy qolmasa, hamkor o'quv markazlarimiz bor, o'rtoqlarimiz bor. Ularni o'quv markazlariga tavsiya beramiz. Yaxshi kadr hech qachon ko'chada qolib ketmaydi. Talaba bo'lib turib, yaxshi pul topish imkoniyati bor Toshkentda. Eng kamida mana ko'pchilik so'raydi, eng kamida talaba qancha topishi mumkin? Eng kamida 3 million topadi. Eng kamida bemalol topadi. Mana. Karantin bo'lib qolsa, nimadir bo'lib qolsa-chi, bu gapingizga to'g'ri javob bera olasizmi degan gapni javob bera olaman. Abutrend loyihasida aynan karantinga nisbatan antivirusimiz bor. Ya'ni onlaynda dars o'tishni, onlaynda ishlashni, onlayn platforma, onlaynda reklama qilish hammasini o'rgatamiz mana shu programmada. Biz ham karantinda qanday qilib jon saqlab qoldik? Qanday qilib biznesimni ushlab qoldim men? Onlaynda o'tdim, onlaynda rivojlantirdim, platformalar yaratdim. Onlaynda reklamalarni qanday qilishlarni o'rgandik, rivojlandik, chet eldan o'rgandik. Mana o'zimiz ustimizda ishladik, bizda jamoada har bitta inson o'zini ustida ishlaydi. O'zini ustida ishlab, chet el tajribalarini o'rganib, chet el bilan O'zbekiston bir xil urvinda edi. Karantinda xabaringlar bor. Chet el nima harakat qildi, biz izlandik, o'rgandik. Ana shu narsalarni biz abituriyentlarga o'rgatamiz. Ertaga karantin bo'lib qoladi, nimadir bo'ladimi? Uydan turib ishlab pul topishlargacha o'rgatamiz, xudo xolasa. Xo'p, keyingisi, nima uchun aynan targetni tanlash kerak? Mana sizlarga bitta zo'r nima deydi? Ana ko'pchilik ota-onalar keladi, nima uchun senga ishonishimiz kerak? Nima uchun senga ishonib farzandimizni berishimiz kerak deb shunaqa ota-onalar keldida huzurimizga. Xo'p. Qaraydi. Demak, Oscar Wilde nima deydi? Kim to'g'ri qaror qabul qilsa, muvaffaqiyatga erishadi. To'g'ri qaror qabul qilish uchun tajriba kerak. Tajriba esa noto'g'ri qaror qabul qilish orqali
xatolar orqali orttiriladi. Lekin har bitta tanlovda abituriyent ham xato qilishi shart emas. Xato qilib, yiqilib, turilib, yiqilib turish shart emas. Nimaga? Tajribani pulga sotib olish mumkin. O'sha tajribani mana men o'rganib, o'sha tajribani jamoam bilan pulga sotamiz. O'zimizda necha yillik tajriba mana abituriyentlik davridagi tajribam, talabalik davridagi tajribam, talabalikdan so'ng biznes bo'yicha 6 yillik tajribam, biznes treninglardan o'rgangan tajribam, shaxsiy rivojlanish bo'yicha o'rgangan tajribalar hammasini upakovka qilib bitta loyihani ichida sotaman. Hamma abituriyent ham xato qilishi shart emas muvaffaqiyatli bo'lish uchun. Tajribali insonlarning tajribasini sotib olishi bu uni muvaffaqiyatga iltiydi. Yaqin yo'ldan yurishga olib boradi. Mana nima uchun target? Tajribani sotadi. Bilimga qo'shib tajriba sotadi. Nima uchun target? Shuning uchun. Faqat chet el universitetiga tayyorlaymiz. Mahalliy universitetlarga tayyorlamaymiz. Ko'p savollar tushadi. Biz mahalliy universitetga tayyorlaymiz. Faqat chet elga va Toshkentdagi chet el universitetlariga tayyorlaymiz. Demak, IELTS imtihonidan 7 ball va undan yuqori olgan o'quvchilarni o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz. IELTSdan 8 olgan o'quvchilarga kontrakt pulini o'zimiz to'lab beramiz. Kelishuv asosida va bizga keyinchalik ishlab bemalol yoqib beradi. Bunda Singapur Management rivojlantirish institutiga kirsa, Inha'ga kirsa, Turinga kirsa va hokazo shu universitetlarga kirsa, biz kontrakt pulini oldindan to'laymiz va ular bizda o'zimizda qolib ishlab, bemalol kontraktini to'laydi. Bilingki, IELTSdan 8 olgan inson bemalol 10 million oylik ola oladi. Bemalol. Bizda bor bunday o'qituvchilarimiz. Demak, onlayn ham offlayn sifatli ta'lim bera olamiz. Biz onlayn ham platformalarga egamiz va bemalol onlaynda o'zimizni kuchimizga o'zimiz ishonamiz. Va buni ko'rsata oldik. Karantin paytida o'zimizni kuchimizni ko'rsata oldik. Offlaynda sifatli ta'limimiz bilan o'zimizni o'rnimizga egamiz. Xudoga shukr, Toshkentda, umuman O'zbekistonda o'zimizni o'rnimiz bor. Onlayn darslar maxsus ochilgan platforma orqali o'rgatiladi. Mana bu Abutrain Kino loyihamizda e'tibor bering, juda ham zo'r nima qilganmiz. Agar abituriyent kasal bo'lib qolsa, darsga kela olmay qolsa, darsdan qolib ketadimi degan savol bo'lsa, yo'q, qolib ketmaydi. Kasal bo'lib qolsa, dars yozib olinadi. Har bitta dars videoga yozib olinadi. Yozib olingan video darsni bemalol uyda o'tirib ko'radi. Platformaga kirgan orqali platformamizda har bitta darsni bemalol ko'ra oladi. Uy vazifani platforma orqali jo'nata oladi bemalol. Mana e'tibor bering, biz shunaqangi har bitta lazeykani ko'rib chiqamizki, ertaga karantin bo'lib qoladimi, bizga farqi yo'q. Har bitta abituriyentimiz onlayn o'qib ketaveradi. Biz o'tirmaymiz, voy nima bo'ldi yoki kimdir kasal, o'qituvchi kasal bo'lib qolsa nima bo'ladi? Yo'q, darslar qolib ketmaydi. Video darslar davom ettirib ketilaveradi. Onlayn ham offlayn darslarimiz tugatgan insonlarga biz sertifikat bemalol bera olamiz, chunki biz litsenziya asosida ishlaymiz, hammasi qonuniy, biz bemalol sertifikat bera olamiz. Xo'p, keyingisi mana endi kulminatsion joyga keldik. Kurslarning narxlari necha pul? Kurslarning narxlari necha pul deganda, mana kurs o'zi necha muddat? Demak, 8 oy plus 1 oy, ya'ni bir o'sha oxirgi oylarda plus 1 oy biz kasbiy ta'lim o'rgatamiz o'sha pul topish temasi bo'yicha. Demak, bizda kursimizda birdaniga bir marta to'lov orqali to'lasa 14 million 100 ming so'm, bir marta to'lashga 2 marta to'laydigan bo'lsa 14 million 200 ming so'm, birinchi to'lovini 7 million 100 ming birinchi marta to'lab birdaniga to'lash kerak va ikkinchisini bir oy ichida qolgan qismini to'lash kerak bo'ladi. Shartnoma asosida, yuridik kuchga ega bo'lgan shartnoma asosida to'lanadi. Demak, yana bir 14 million 620 ming agar mabodo boshlang'ich qismini 3 million qilib turib, qolganini 7 oyga bo'lib to'layman deganlar uchun, yo'q, umuman 8 oyga bo'lib beringlar degan bo'lsa, 8 oyga 1 million 900 ming so'mdan tushadi oyma-oy to'lashga. Bu 15 million 200 ming so'mni bildiradi. Bu kurslarimiz kimdir aytib, "Voy, qimmat." Yo'q, bu qimmat emas. Hozir nimaganligini men sizga aytaman. Oddiygina mana Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga ko'plab yurtdoshlarimiz o'qishga ketishyapti. Men achinarli holat deyman bu narsani. Juda ham achinarli holat. Bir qiziqib ko'rdim, qanaqa ekan u Tojikistonda o'quvchilari, Qozog'istonda, Qirg'izistonda o'qishlari. Azizlar, bu juda ham bir achinarli holat. Millatni bir qanday deb o'zbekligimizni bir past qilishda bu bor-ku. O'zbekistonda hech bo'lmasa mahalliy universitetlar shu Qozog'istonning, Tojikistonning universitetining urvini balandroqda. Endi O'zbekistondan bo'lib turib bor Tojikistonga yoki Qirg'izistonga borib, Qozog'istonga borib o'qishga topshirish bu to'g'risini aytganda o'zini yerga urish deb sanadim-da men.
o'zini muvaffaqiyatli insonman, men haqiqiy bir o'zbek millatini ko'taraman degan inson bo'lsa, Yevropaga borib o'qimaydimi? Chet elga, Amerika, Amerika qiyindir, Avstraliya borman, Malayziya, Singapurlarga borib o'zbekni ko'tarmaydimi? Nima kerak Qozog'iston, Qirg'izistonga borib, bir yildan keyin perevod qilib olaman-da. Bu g'irrom-ku, to'g'rimi? Azizlar, bu bir g'irrom ish-ku bu. Misol uchun hozir boraman-da, Qozog'istonga kirgandan keyin kim borib o'qiydi bu yerda? Tojikistonga borib kimdir o'qiydimi borib? Hech qaysi abituriyent borib o'qimaydi. Faqat dokument topshiradi, qozoq qirg'izlarga pul bo'lsa bo'ldi, borib 4 million 5 million kontraktini olishyapti-da, bo'ldi. Bu mana o'zbeklar kak baranin deydi-ku mana qozoqlar. Nima qiladi o'n inson borib o'zbek nomini borib Qozog'istonga borib pul to'lashga? Undan ko'ra o'zini bilmiga sarflasin shu 4-5 millionini. Yana bitta achinarli holat, o'sha Qozog'iston Qirg'izistonga o'qishga jo'natadigan firma xizmatlari 6 million 8 million so'mga. 6 million 8 million berib odamlar, ota-onalar mana farzandiga Qozog'istonga topshirtiryapti, Qirg'izistonga, Tojikistonga topshiryapti. Kim bo'ladi u inson, abituriyent, u Qozog'istonga o'qishga borib kim bo'ladi? Bormaydi-ku darsga, o'qimaydi-ku. Maqsad g'irrom ishlatib O'zbekistonga perevod qilib kirish. O'zi kuchi bilan harakat qilib kirsin, nima qiladi g'irrom aralashtirib, azizlar. Mana shu juda ham bir achinarli holatda, mana boya aytganimdek qadamingizni o'ylab bosing, ertaga farzandingizni oldida yuzi yorug' bo'lishi uchun, aziz abituriyentlar. Ayniqsa otalar, ertaga bo'lajak bo'ladigan otalar, bu or bo'lish kerak-da, erkaklik ori bo'lish kerak. Ertaga farzandini oldida nima deydi? Men ozgina g'irrom ishlatib Qozoqqa topshirganman-da, bir yildan keyin O'zbekistonga perevod qilganman deyish, bu bilmadim, men nuqtai nazarimni bu sharmandalik. Inson bir yil yiqilsin, ikki yil yiqilsin, lekin to'g'ri universitetga kirsin. O'zining kuchi bilan, salohiyati bilan ertaga muvaffaqiyatga erishadigan institutga kirsin. Bu Qozog'iston Qirg'iziston universitetida kechirasiz, qanaqa kelajak bor? Bilmadim, kim qo'shilar fikrimga, kim qo'shilmaydi, kim qo'shilsa plus, qo'shilmasa minus qo'ysin. Sizlardan bir fikringlarni bilaylik, o'sha webinarimiz tugab qoldi, mana oxirgi kursda narxlar haqida gaplashyapmiz. Fikrimga qo'shilsalaring plus qo'yinglar, qo'shilmasalaring minus qo'yinglar. Mana yozuvlarni to'g'risi o'qiy olmayman, juda ham kichkina ko'rinyapti va ko'p nima. Mana o'zingizlar o'ylab ko'ringlar, bir yil yutaman deb turib g'irrom ishlatish nima kerak? Mana o'zingizlar o'ylab ko'ringlar-da. O'zingizlar o'ylab ko'ringlar, ichida nimalar o'tiladi, xo'p. Ha, bu aytgancha 14 million 100 ming so'mimiz, bu chegirma 40% chegirmada. Mana hozir sizlarga endi bu slaytimni ko'rsataman. Mana kursimizni alohida summalari mana bu yerda ko'rsatilgan. Ya'ni o'zim trening kurslari o'taman, bu 1 million so'm bir oyga. Men sizlarga 8 oyga o'taman. 8 oy davomida dars o'tib boraman. Lekin o'zi mening trening kursimiz bir oyda 4 marta bo'ladi, bu 1 million so'm bo'ladi. Ingliz bu treninglarimni, motivatsion treninglar, nimani kontrakt pulini qanday qilib ishlab topish, yaxshi ishxonaga borib qanday qilib o'zini qimmatga sota olish, ya'ni qimmat ishchi bo'lish uchun nima qilish kerak, o'rgataman motivatsiya treninglarimda. Mana bilasizlar, buni ish so'rab kelishyapti. Nech pul oylik xohlaysan desa, 1.5 2 million bo'ladi boshiga deydi. Lekin siz shunaqa inson bo'ling, so'ragan nech pul xohlaysan desa, aka men 4 milliondan boshlayman ishimni. Ishimni ko'rasiz, kim menga haqiqiy bahoni berasiz deydigan mutaxassis bo'lish kerak-da inson. Men shunaqa trening beramanki, xudo xolasa student bolalar ham bemalol 4-5 million topa olish mumkinligini men ko'rsatib bera olaman, xudoga shukr. Mana qancha insonlarga shu yordamim tegyaptiki, shuni qilyapmiz. Demak, yozuvlarni to'g'risi o'qiy olmayapman. Xo'p, keyingisi mana ingliz tili kurslarimiz, demak IELTS kurslarimiz 590 ming so'm bir oyga 3 marta o'tiladi. IELTS olish kursi demak 9 oydan iborat. Demak, ingliz tilini o'ziga keladigan bo'lsak, bu 440 ming so'm bo'ladi. 440 ming bilan 6 oy o'qiydi, keyingi 3 oyda 590 ming bilan o'qiydi. Kara-kara qiladigan bo'lsangiz, hozir 14 million 100 mingdan ancha oshib ketadi bu narx. Biz bu skidkada, ya'ni hammasini bittada to'laganligi uchun biz skidka qilganmiz. Matematika 410 ming so'mdan haftada 3 marta 9 oy o'rgatiladi. Fizika 350 ming so'm. Minimotexnika kurslarimiz alohida o'qimoqchi bo'lganlar uchun 410 ming so'm. Hozir mana bizni kuzatib turganlar talaba bo'lgan bo'lishi mumkin yoki bitirganman deyaptilar. Minimonikani o'zini o'rganaman desangiz 410 ming so'mdan 2 oy o'rganasiz. Kasbiy ta'lim bor mana talabalar uchun alohida mo'ljallaganmiz kasbiy ta'lim. Agar siz abituriyent emas, talaba bo'ladigan bo'lsangiz, bizda alohida kasbiy ta'limimizdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bu 5 million 40 ming so'm chegirma asosida, asl narxi 8 million 400 ming,
biz hozir chegirma asosida qilganmiz, karantin sabab olaybatlar başka şöyle iş qilib şu ayda oxir geçe biz 5 milyon 40 milyon qilib qo'yganmiz kasbi ta'limni. Kasbi ta'limda 6 kun ders bo'ladi. 1 oy o'tiladi. Bunda siz xoh mnemonikani o'rganishingiz mumkin, mental arifmetika, SMM kurslarimizni o'rganishingiz mumkin. Dizaynerlik ham ichida, SMM bo'yicha dizayner va SMM kurslari bu ichida bo'ladi. Siz bu kursni bitirganingizdan keyin bemalol SMM kurslarimiz bu 2 oylik, zarurat tug'ilsa 3 oylik bo'ladi. O'sha 3 oyda siz uchun kasbiy ta'lim pulini to'lab, bemalol shu sohani o'rganib olishingiz kerak bo'ladi. Va ishga kirganingizdan keyin kamida 2 million 3 million oylikda olasiz. Bu to'lagan pulingizda uje 2 oyda bemalol chiqarish imkoniyati bor. Biz tavsiya ham beramiz. Mana ko'plab yurtdoshlarimiz bizda kasbiy ta'limda o'qib, yaxshi ishlarga joylashib ketdi, yaxshi oyliklar topishdi. Minnatdorchilik aytib ketdi, juda ham xursand bo'ldik. Mana bizning kurslarimiz narxlari mana shunaqa alohida qilib hisoblaganda, biz bitta qilib to'laganda arzon qilganmiz. Xo'p, demak, Abituriyent kino loyihasida o'qish uchun nima qilish kerak? Demak, quyidagi ekranlaringizda ko'rinib turgan nomerga konsultantlarimizga murojaat qilish kerak. Hozir lekin konsultantlarimiz ishxonada emas, ertadan ishxonada bo'lishadi. Ertaga ham bizda qo'shimcha ish kuni, erta va dushanba kunlari bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Ofisimizga kelib yoki viloyatda bo'ladigan bo'lsangiz, yuridik shartnomamizni ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi va yuridik shartnomani imzolagandan so'ng to'lov amalga oshirib, darslarimizda qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Uje darslarimiz demak kichik guruhlarda shakllanadi, ya'ni 12-12tadan shakllantiriladi guruhlar. Faqatgina meni motivatsion treninglarimda, mnemonika kurslarimizda biz guruhlarni yiqqan holda katta auditoriyada aynan Toshkentdagi chet el universitetlari bilan hamkorligimiz bor. Ularni binolarida, zallarida darslarimizni olib boramiz. Xo'p. Demak, endi keyingisi savol-javoblar. Mana endi ochamiz, savol-javoblarga endi qaraymiz. Savol-javoblar. Kimda qanaqa savol bor, bittadan bersalaringiz, hozir men o'qib olay. Demak, hozir sizning markazingizda o'qiyman. Bu imkoniyatlardan abituriyent programmasiga qatnashmasdan turib ham foydalansa bo'ladimi? Chunki men bu programmani ochilmasidan oldinroq markazga o'qishga keldim. Bemalol siz bizga markazimizda o'qiyotgan bo'lsangiz, alohida kurslarimizga bemalol qatnashsangiz bo'ladi yoki shu programmaga qo'shilib olsangiz bo'ladi. Agar bizda ingliz tilida yoki IELTS'da o'qiyotgan bo'lsangiz, bemalol kelib qo'shilib ketishingiz mumkin bo'ladi. Bu sizga yana ham chegirma beradi, chunki siz bizga oldindan o'qiyotgan bo'lsangiz, sizga yana ham chegirmalarimiz bor. Ya'ni bizga eski klient doim qo'llanadi. Xo'p, SAT kurslari ham bormi? Yo'q, hozircha SAT kurslari yo'q. Bizda matematika lekin ingliz tilida o'tiladi. Bu o'sha Singapur Westminster Inha Turinlarning matematikasiga tayyorlantiriladi va chet elda matematikaga tayyorlantiriladi. Demak, birinchi kursman, Samarqand davlat chet tili universiteti nechinchi kursga pervod qilsam bo'ladi boshqa davlatga? Bo'ladi, agar siz birinchi kursni bitirganingizdan keyin mahalliy universitetlarni birinchi kursini bitirganingizdan keyin sizning qo'lingizda IELTS bo'lishi kerak. Eng kamida 6. Siz chet el universitetiga pervod qilib ketishingiz mumkin bo'ladi yoki Toshkentdagi chet el universitetlar filialiga pervod qilsangiz bo'ladi. Salom, men o'qishga kirmoqchiman, lekin o'qishga imkoniyatim yo'q, nima qilsam bo'ladi? Xo'p, imkoniyat moliyaviy tomondan imkoniyat yo'q deyotgan bo'lsangiz, siz agar bizning loyihada qatnashadigan bo'lsangiz, kimdir topishingiz kerak, sizga ozgina bo'lsa ham pul tika oladigan. Puli bor, amakingiz bordir, xolangiz, ammangiz, tanish bilish, qo'shni, o'sha insonni oldiga borib turib, bilimim uchun menga investitsiya qilib turing, ertaga men shu kursni bitirib, o'zim ishlab sizga pulni qaytaraman, deb kelishuv qila olishingiz kerak. Yoki bir xil mana farzandlar kelishdi, ota-onasi ishonmaydi farzandiga, 3-4 yildan beri yiqiladi, 1 yil, 2 yillab repetitorlarga qatnagan, o'rgangan, lekin baribir kira olmagandan keyin ota-ona farzandiga ishonmaydi-da, nima deydi? Hozir men senga bu pulni beradigan bo'lsam, baribir kira olmaysan, sen menga ishonmayman senga deydi. Ana endi bunaqa farzandlar ota-ona bizga emas, farzandini o'ziga ishonmayapti. Farzand ota-onasiga borib kelishuv qilish kerak. Ota yoki ona, siz menga bilimimga pul berib turing, ertaga men talaba bo'lib turib, o'zim ishlab pul topib, sizga qaytaraman bu pulni, deb o'ziga maqsad qo'yish kerak va kelishuv qilish kerak. Mana mana shunaqangi kelishuvlar bo'lgandagina harakat juda ham zo'r bo'ladi. Mana achinarli holat yana bitta tabiiy holatni aytaman. Ot ko'plab ota-onalar farzandi o'qishga kirsa, kimdir mashina olib beradi, qo'y so'yib tadbirlar uyushtiradi. Bu juda ham men tomonidan shaxsiy fikrim juda ham xato. Siz farzandingizga mashina olib bermang hech qachon.
Mana Robert Kiyosaki aytadi uni. Boy ota kambag'al otada o'sha boy ota farzandiga aytadiki, men senga moshina bermayman. Men senga moshina olishing uchun pul topishni o'rgataman deydi. Mana qarang, biliming uchun men pul beraman, sen pul bilimingni sotib, ertaga o'zing pul topib, o'zing moshina olasan deydi. Mana boy otani tavsiyasi. Kambag'al ota bo'lsa nima qiladi? Harakat qiladi, farzandim qiynalmasin. Men qiynalib o'sganman, farzandim qiynalmasin. Mana senga moshin, mana senga uy, mana senga to'y, mana senga xotin, bo'ldi, davay. Bemalol yashasang bo'ladi. Lekin boy ota nima deydi? Uylanmoqchimisan, o'zing pul topgin deydi. Ertaga oilangni boqishing uchun o'zing pul topa oladigan darajaga chiqqaningdagina uylanasan deydi. Ko'ryapsizlarmi? Xo'p, keyingisi matematika, fizika kerak bo'lmasa-chi? Chunki men ikkinchi institutga nima? Ikkinchi institutni tugatganman. Uy, yotoq qanaqa bo'ladi? Yotoq viloyatdan bo'ladigan yurtdoshlarimizga o'zimiz Toshkentda kvartiralar nima olganmiz. Toshkentda to'rtta o'quv markazimiz bo'lsa, atrofidagi kvartiralarda gaplashib, abituriyentlarni birga joylashtirib chiqib va kontrolga o'zimiz olganmiz. O'zimizda xodimlar qo'yilgan, bular kontrol qilib ushlab turishadi. Demak, darslar o'quv markazida bo'ladi va Finlandiya sistemasi asosida darslardan chiqib o'quv markazimiz o'zida coworking zona qilingan, ya'ni talabalar uchun alohida joy qilib qo'yganman. O'sha yerda uy vazifalarini shu yerda birgalikda bajarib, assistent o'qituvchilar bilan birga ishlab, uy vazifalarini shu yerda bajarib, keyin uyga ketishadi. Uyga borib faqat kitoblar o'qiydi. Ingliz tilida videolar ko'radi, eshitadigan mashqlar o'shalarni qiladi. Lekin uyga borib turib uy vazifalar qilishga kam. Asosan o'quv markazimizda qilishadi. O'zaro bir-biri bilan raqobatlashgan holda, abituriyentlar bir-biri bilan nima deydi, raqobatlashib harakat qilib qilishadi. Mana hozirgi kunda gruppalarimiz bor, o'sha bir-biri bilan raqobatlashib tayyorlanyapti. Xo'p, media sohasida qaysi universitetlarni maslahat berasiz? U yo'nalishda Toshkentda chet el filiallari bormi? Media yo'nalishi bo'yicha Inha'ni qarab ko'rishimiz kerak. Agar bo'lmasa, Dubayga borganimda, o'sha Arab Amirligiga borgan Dubayda bitta zo'r universitetda gaplashib kelganman. Aynan o'sha universitetda o'zimizda o'zbeklar aynan bir Farruh aka bilan tanishganman. O'sha universitetda ishlayotganini ko'rib juda ham quvonasiz-da, o'zingiz yurtdoshimiz o'sha universitetda ishlarga, o'sha media sohasida juda ham zo'r universitet bor Dubayda. O'shani tavsiya berishimiz mumkin. Media sohasining vabshe chempioni. U studentlar darsdan tashqari o'sha media universiteti har xil kameralar, nimalarni, fotoapparatlarni kutubxona qilib qo'ygan, zo'r kutubxona, hamma kamera, fotoapparatlar taxlab qo'ygan. Siz borib uni olasiz, qanchadir muddatga borib ko'chadan syomkalar qilib pul ishlayapti talabalar. Vabshe zo'r. Har xil syomkalarga chiqib, korporativniy syomkalar, reklama roliklarga chiqib talabalar rosa pul ishlayapti. Shunaqalarda tavsiya berishimiz mumkin yoki Inha'ni tavsiya qilishimiz mumkin. Turinni ham qarab ko'rishimiz kerak. Aslida kompaniyangizga o'qisam sizlar yordam berasizlarmi perevod qilishga? Da, perevod qilishga yordam beramiz, harakat qilamiz. To'lov qildim, dars endi qachon boshlanadi? To'lov qilgan bo'lsangiz, siz demak, mana guruhimiz to'lishini kutib turilgan shekilli. Guruhga to'lgandan keyin biz unga odam qo'shmaymiz. Shunday ekan, siz agar to'lov qilgan bo'lsangiz, keyingi guruhimizga kutib turasiz. 2 kun, 3 kun uzog'i kutishingizga to'g'ri keladi. Xo'p. Yana qop ketgan. Hozir mana targetda bog'cha ochamiz dedingiz, qachon? Bog'chasi bor, targetda ochilgan. Sergelida target bog'chamiz bor. Bog'chamiz ochilgan. Hozir maktabga xudo xolasa harakatimiz. Hozir sizning markazingizda o'qiyman, buni o'qidim. Keyin nimaga faqat chet el o'z kirgizishga ko'zingizga yetmaydimi? Abituriyentlarni siz 15 million olib chet elga ketmoqchisiz. 2000 dollar kontrakt to'lab 4 yil o'qitasiz. Aha. Savolni qarang. Demak, chet el, demak, O'zbekistonga kirgizishga ko'zingizlar yetmaydimi? Xo'p, birinchidan O'zbekiston universitetlariga umuman tavsiya bermayman. Men xohlagan talaba chiqmaydi bu yerda. Men xohlagan lider chiqishi juda qiyin unaqa universitetda. Nimaga men ko'ra bila turib, o'zim ko'ra bila turib insonga mana shu universitetga kirdiyman? Aytmayman hech qachon. Maqsadimiz qanaqa? O'zini shaxsiy rivojlangan. Oddiygina misol uchun bu mana eski 2000-chi yillarda shunaqa edi, ha, bunga unaqa ham unaqa degan gaplar bor edi. Lekin hozir siz 2020-chi yil, 2021-chi yildasiz. Talaba 4 yildan keyin 2025-chi yil bo'ladi. Shuni hisobga olib
fikrlashingiz kerak. Doim abituriyent 4 yil oldingi hayotni o'ylab qaror qabul qilish kerak. Chunki 4 yildan keyin o'qishni bitiradi. Endi o'ylab ko'ring. Hozir eng rivojlanayotgan chet elda universitetlari Toshkentda ura-ur ochilyapti. Prezidentimiz nima deyaptilar? Chet elda universitetlarga ruxsat, kirsin, ochsin. Bizni xalqimizni bilimli qism bular deb hamma universitetga ochib yubordi. Amerikaning universiteti darajasi kirib keldi. Webster universiteti tarixda bo'lmagan narsa. Amerikaga bironta narsasi O'zbekistonga kirishga ruxsat yo'q edi, lekin mana xudoga ming xatr shukr, shu prezidentimizning sarafati bilan Amerikaning Webster universiteti O'zbekistonga kirdi. Bu juda ham zo'r natija, zo'r yutuq bu. Yana kelyapti, yana Amerika universiteti kelyapti. Mana yaqinda Turin Politexnika universiteti Italiyaniki, Amerikaning nomi esimdan chiqib, bitta universiteti bilan hamkorlik qilyapti-da. Siz Turinga kiradigan bo'lsangiz, 2 yil Turinda o'qiysiz, 2 yil Amerikada o'qiysiz. Mana qanaqa imkoniyatlar bor. Ko'zingizda oldida shunaqa imkoniyatlar bo'lib turganda siz oddiy universitetga kirasizmi azizlar? Shuncha men xohlamayman. Qudratim yetadi Allohga shukr. Oddiy universitetga ham tayyorlashga. Lekin shuni men xohlamayman. O'zimni ep ko'rmaymanki, ko'rin ko'zim bila turib, zo'r imkoniyatlar bo'la turib, nima qilaman oddiy universitetga o'quvchi tayyorlab? Nima qilaman quloqiga lag'mon ilib, sen Qozog'istonga kir, Qirg'izistonga kir, bir yildan keyin pervod qilib kelasan deb uni g'irromga o'rgatishga qadriyatim to'g'ri kelmaydi. Men qadriyatimga to'g'ri kelmaydi g'irrom ishlatish. O'shaning uchun azizlar, unaqa savol birinchidan kerak emas, ya'ni ko'zingizlar yetmaydimi O'zbekistonning institutiga? Ko'zim yetadi alhamdulillah, lekin oldingizda ikkita yo'l tursa, zo'r universitet eshigingizning tagida tursa-yu, siz o'sha yana eski universitetga kirish harakatini qilaverasizmi? Zo'r universitet, chet elda universitetni oyog'imiz tayin keldik O'zbekiston Toshkentda turibdi-yu, shunga kirmasdan bunga kirish endi bilmadim. Mana shu meni javobim bu savolga. Hozir sizning markazingizda xo'p, yana qanaqa savollar bor? Hozir sizning markazingizda o'qiyman, xo'p. O'qish boshlangan, nima? Nukusdan ham bizlarda bu narx juda katta-ku. Yana qaytarib aytaman, hali siz qo'lingizga 15 million yoki 14 millionni ushlamagan bo'lsangiz, sizga qimmat ko'raveradi. Lekin siz shu pulni olganingizdan keyin, shu pulni men sizga ishlab topishni o'rgatganimda, siz o'shanda aytasiz, ha, siz bekorga aytmagan ekansiz deb. Men sizga pul ishlashni o'rgataman deb. Pul ham institutga kirasiz, ham pul ishla. Pul ishlashni qayerdan o'rgandim? 6 yil biznes bilan ovora. Mana oxirgi 2 yilimni faqat chet el bilan ishlayman. Chet el bilan borib hamkorliklar qilaman, chet el universitetlari bilan ishlayman va chet elga ishga joylashish uchun borib hamkorliklar qilib kelganman. Meni xususiy bandlik agentligim ham bor. U orqali faqat ingliz tilini bilgan va nemis tilini bilgan yurtdoshlarimiz chet elga ishga joylashtirilgan. Mana o'tgan natijalarimizga oladigan bo'lsak, Dubayga biz mana nechta ishchini joylashtirdik. Ingliz tilini bilganlarni, yaxshi oylik oladigan ishlarga joylashtirdik. Men Rossiyaga jo'natmayman. Qozoqqa jo'natmayman. Boshqa davlatga jo'natmayman. Men ingliz tilini biladigan davlatlarga jo'nataman. Bu qadriyatimiz shunaqa. Biz yaxshi joyda ishlasin o'zbeklar. O'zbek orini ushaydigan joyga borib ishlasin deyman. Rossiyaga borib gastrobayder bo'lishni men hech qachon agitatsiya qilmayman. Chunki Rossiyada bo'lganman, bilaman qanaqa sharoitda o'zbeklar yurishibdi. Rossiyaga biznes uchun nuqtai nazardan borganman, men ishlashga bormaganman. Biznes uchun va hamkorlik qilish uchun bitta hamkorim bor edi, o'shani oldiga borganman faqat. Lekin borib o'zbek aholimizni ko'rib, achinarli ahvolda ekanligini ko'rib afsus deganman. Mana qarang, yana bitta narsani esga olib ketay, mana o'sha arab amirligida ko'zim bilan ko'rganman, hindlar mardikor bo'lib peshona teri bilan topgan pulini uyiga jo'natyaptida, farzandini o'qishiga tikyapti. O'zbeklar Rossiyaga borib peshona teri bilan ishlagan pulini olib kelib uy quradi. Farzandini o'qishga kirishimga ota pul berib turing, tayyorlanaman desa, to'xta, sen kira olmasang-chi deydi-da, pulim yo'q bo'lib ketadi. Shuncha ishlagan pulimni yo'q qilasan sen deydi-da, uy quradi. 10 yillab, 5 yillab ishlaydi-da, keladi bittigina uy quradi, to'y qiladi farzandiga, bo'ldi, shu bilan uje hech narsa qolmadi. Yoki yoshlar mana o'sha men Toshkentga kelgan paytim qancha sinfdoshlarim Rossiyaga ketishdi. Achiq bo'lsa aytaman, hammasiga aytaman, uchrashganimizda, "O, sinfdoshlar, azizlar, nima qilasan Rossiyada? Xo'p, oila boqish kerak boshqa, lekin o'zingni ustingni ozgina ishla, bo'ldi endi Rossiyadan qaytib yaqa. Ishla mana bu yerda, Toshkentda ham shu pulni topsang bo'ladi-ku, harakatingga bog'liq" deb qanchasini harakat qilyapman. Lekin ming afsuski, Rossiyaga borib 10 yillab ishlagan yurtdoshlarimiz faqatgina uy qura oladi.
Maşın oladı, böldü. Şu bilen biznes kılaman deyse hiç neyse biznes bilimi yok. Biznes bilim alış için manerde kimdir tecrübeli insandan bilimini satı alış gerek, tecrübesini satı alış gerek. Yok ki özü tecrübe kuruş gerek. Özü tecrübe kuruş için yıllar gerek. Yıllar vaxt gerek tecrübeni egallash için. Hatalarga yol koyuş gerek. Noto'g'ri qarorlar qabul qilish kerak. O'shandagina tajriba yig'iladi. Agar ko'p vaqt yo'qotishni xohlamasangiz, siz tajribali insonlardan sotib olishingiz kerak bo'ladi. Savol, men o'qishga kirmoqchiman, lekin o'qishga imkoniyatim yo'q, nima qilsam bo'ladi? Xo'p, matematika, fizika qanaqa savollar? Ha, sizlarni kompaniyalar o'qisin, nima berasizlar? Yo'q. Juda eski savollar o'qib qolyapman men. Xo'p, mana oxirgi savol. Assalomu alaykum. Quyidagi chet el, ya'ni Germaniyada magistratura o'qishga qaysi universitetlar bilan aloqa yo'lga qo'ygansizlar va qaysi universitetlarni tavsiya etasizlar? Germaniyada bor hamkor universitetlarimiz bor. Faqat Germaniyada xabaringizda bo'lsa, davlat universitetlariga bepul, davlat universitetlari nemis tilini bilishingiz kerak uning uchun. Lekin частный universitetlar bilan hamkorlik qilamiz. Unga ingliz tili bilan ham Germaniyaga borib o'qisangiz bo'ladi. Faqat kontraktda o'rtacha 10 ming dollar atrofida turadi. 10 ming, 11 ming atrofida turadi. Lekin universitetning aynan nomini ertaga konsultantlarimizga yozinglar, to'chnisini beradi. Chunki hozir bizda ko'p davlatda juda ham ko'p universitetlar bor, lekin har bittasini hozir men eslab qolmaganman. Chunki consulting bo'limimda alohida menejer qo'yilgan, o'sha menejer to'lni yurgizadi. Sentyabrgacha IELTS olishim kerak. Bemalol olasiz. 0 hozir, 0 ballar sentyabrgacha emas. Şu iyun oyiga registratsiya qildiramiz. İyun oyida xudo xolasi IELTS olishadi. Yana bitta narsani aytaman, mana juda ham ko'p ota-onalarga shu narsani ta'kidlab keldim. Ya'ni men faqat farzandingizni o'qishga kirgizishga o'ylayman. Agar farzandingizni 8 oy, 9 oylab men yetalab yursamda o'qishga kira olmaydigan bo'lsa, o'sha puliz menga nasib qilmaydi. Men shuni narsani islomiy kelishuv qilaman. Islomiy kelishuv qanday bo'ladi? Agar farzandingiz 1 oy kuzataman, yaxshi o'qimasa, aytganimni qilmasa, ya'ni biz o'qituvchilarimizni aytgan uy vazifalarini bajarmasa, bir oy ichida agar shu narsaga biz ko'zimiz ko'rsa, bo'ldi, to'xtatamiz shartnomani. O'qigan pulini olib qol, qolganini qaytarib beramiz deb javob berib yuboramiz. 8 oy biz sudrab yurmaymiz. 8 oy sudradikda, voy, uzr, bolangiz xato qilib qo'ydi, o'zi kira olmadi-da, o'zi yaxshi o'qimadi-da. U bizga emas unaqa aytish. Mana shu joyini ham aytib qo'yay. Chunki har bitta abituriyentim o'qishga kirishi shart meni sistemamda. O'qishga kirishini men ko'zim yetmaydimi to'xtataman. Bo'ldi, to'xta sen. Seni o'qishga kirishga ko'zim yetmaydi. Sen bo'ldi, shartnoma men bekor bo'ldi. Ota-onasiga xabar beramiz, javob berib yuboramiz. Mana shunaqaga ishlaymiz. Bu sizlarga misol uchun g'alati ko'rinishi mumkin, lekin shunaqa. Bu pul uchun emas bu sistema. Bu shogird chiqarish, ustoz-shogird prinsipi bo'yicha ishlaymiz. Ustoz-shogird prinsipi. Buni Yaponiyaga borganda o'rganganman. Yaponiyada borib, o'sha bitta yapon bilan tanishib, u bilan bir pergovor qilganimizda, bir 2 soatlik pergovorda shunaqangi narsalar o'rganganmanki, siz uje ana shu narsa, o'sha chet elda o'rgangan narsalarimni mana shu treninglarda o'rgataman, xudo xolasa. Foydasi yo'qmi? Bekorga quruq aravani olib qochib yurish nima kerak-a? O'ziga bog'liq edi, bo'lmadi. Bir oy kuzatamiz. Bo'lmaydigan bola bir oyda o'zi bilinadi, uje ming motivatsiya, ruhlantirish, olmosi bilan ishlash ham ta'sir qilmadimi? Demak, bo'ldi, u bolani sudrab yurish shart emas, uni to'xtatish kerak. Assalomu alaykum. Savolim quyidagicha, chet elda buni o'qidim. Sentyabrgacha IELTS olishga, xo'p, narxlar haqida ma'lumot bersangiz, prezentatsiya prezident maktabi ham tayyorlansa bo'ladimi sizlarda? Hozir 4-sinf o'qish bo'lami. 4-sinf o'quvchilar uchun bu loyihaga ola olmaymiz. Eng kichkinasi hozir bitta ota-onamiz olib keldi. Mana 8-sinf farzandini olib keldi. Shunaqa xursand bo'laman, nimaga? 8-sinf bolani fikrlash harakati 10-sinf, 11-sinfda. Mana dunyo qarash qanday o'sib ketgan mana. Juda ham zo'r narsa. Oldim men, chunki harakat qilyapti, harakati zo'r. Oldim shu programma, lekin uncha uchun olmaymiz, chunki eng kami 10-sinfda olamiz. 4-sinfingizga bizda alohida kurslarimiz bor, prezident maktabiga tayyorlaydigan kurs bor. O'sha kursga berishingiz mumkin bo'ladi. Prezident maktabiga tayyorlaymiz albatta. Chet el institutlariga kirish nechta blok? Chet el institutlariga kirish qaysidir faqat IELTS, qaysidir IELTS matematika. Faqat IELTS bo'lsa ham matematikani o'rganishga majbur bo'lasiz, chunki bu programmamizda matematika o'rgatish majbur.
Çünkü matematika sizde logika izde aşırıda. Çünkü matematika logika içi de birge. IQ'nu aşırışımız gerek. Siz çetelge çıkmakçımızsız yok ki şahsi uz işte bir adamına. Maksat koyulgen şahsi uzdırışımız gerek insanlar. Her bir insanda şahsi uzdırış için onun logikasını uzdırış gerek. Logikanı uzdırış için matematika gerek. Kuruyapsın ilacı yok. Matematikanın organizması ilacı yok. Matematika fanlar otası dedi. Matematikanın zor bilgen insanını koyun köçede muvaffakiyet erişen. Matematikanın zor bilmediği onlarsa köp joyda qalqanadi. Assalomu alaykum. Savolim quyidagicha chet elda yangi magistr yo bu eski savolku. Qayta berildimi? Paftor ketyapti. Paftor uchturma deydi. Dubayning qaysi universiteti nomini ayta olasizmi? Ana brashurasi qaniydi. Dubayning qaysi universiteti? Shunday balki xonani qaraginda uni brashuralar turgan media bir narsa edi. Art buni qanaqa deb nomi edi? Assalomu alaykum. Sentyabrgacha qo'yib qo'ysin. Xo'p. Demak, yana savollar beringlar. Kimda qanaqa chat yopiq ekan? Chat yopiq ekan, savol beringlar. Xo'p. Xo'p. Endi ko'payib ketib qoldi. Ko'payib ketib qoldi. Men matematikadan 0 ketishim mumkinmi? Mnemonika kursimiz bor. Matematikani o'rganishingizga juda zo'r yordam beradi. Bu kursning narxlari haqida ma'lumot bersang. Narxlarni berib o'tdim, po'moyma Ergashov yo'ldosh degan yurtdoshimiz endi kirib qoldilarmi, bilmayman. Narxlarni ma'lumot berganmiz. Mana narxlarni chiqarib qo'yaman ekranga. Ekranga qarab tursangiz, men savollarga javob berib ketaveraman. O'zingiz qatta bitirgansiz, o'zingiz O'zbekiston tilida o'qigan o'qituvchilardan o'qigansiz. Xo'p, maktabda, litseyda O'zbekiston OTM'larni bitirgan o'qituvchilarda o'qiganman. Meni davrim bilan hozirgi davrda katta farqi bor. Hozir davrda juda katta farqi bor. Meni davrimda misol uchun maktabda o'qib yurganimda hali bironta chet el universiteti Toshkentda yo'q edi. Va uydagilar, masalan, yana bitta narsani aytishim mumkin. Amerikaga 2012 yil 22 yoshda bo'laman. 22 yoshda birinchi chet elga chiqish paytim. O'z Surxondaryodan Toshkentga keldim. Amerikaga chiqish uchun 2 oymi, 3 oy ota-onam bilan kurashganman. Iltimos, ruxsat bering Amerikaga chiqishimga. Ruxsat bering deb rosa e'langanman, rosa zo'rg'a ruxsat olganman. Nimaga? Chunki uydagilarim ishonmaydi menga. Sen begona davlat, qiynalasan. Nima u bu? Yo'q, chiqib ketganman. Keyingi yil Amerika ketaman deganimda bemalol eson-omon borib kelgan, tamam. Mendan keyin ukam bo'ldi. Ukamni ham Amerikaga jo'natdim. Ota-onam bo'ldi, eson-omon borib kelsin. Hech qanaqa ikkilanish, qo'rquv yo'q. Moskvaga ketyapman, biletni olib uchib ketdim. Yaponiyaga ketyapman, bo'ldi, yaxshi borib kelgin. Arab amirligiga ketyapman, bo'ldi, yaxshi borib kelgin, tinch bo'lgin. Borgandan keyin xabar berib qo'ygin. Mana ota-onam qanaqa bo'ldi, bo'ldi, ishonch berib qo'ydi. Shunday ekan, imkoniyatdan foydalaninglik. Meni davrimdagi imkoniyatni hozirgi imkoniyat juda katta farq bo'lib ketdi. O'shaning uchun hozir aytayapman, har bitta abituriyent o'zidan 4 yildan keyingi bo'ladigan holatni ko'zlab harakat qilish kerak. Xo'p, Westminster kirmoqchiman, nima qilish kerak? Abituriyent kino loyihasida o'qish kerak Westminsterga kirish uchun. Eng yaxshi sarmoya bilimga sarmoya ham yuridik ham Westda o'qisam bo'ladimi? Ham yuridikda ham Westda. Yo, bittasini tanlaysiz. Yuridik universitetda emas, aynan Westminsterda o'qiysiz. Westminsterning yuridik fakulteti bor. O'shanda o'qisangiz bo'ladi. O'zi Singapurskini bitirgan, Singapur Management rivojlantirish institutini bitirganman. Ko'proq o'qituvchilarimiz chet ellik o'qituvchilardan ko'p bilimlar o'rganganman. Shuning uchun men tavsiya qilaman chet ellik o'qituvchilardan dars olishinglar deb. Chunki ularni boya aytganimdek, bilimdan tashqari siz tajribasini ham o'rganasiz. Hamma fanga qatnash uchunmi? Ha, 14 million 100 ming so'm hamma fan ichida 8 oy plus 1, ya'ni 9 oylik kursimiz 14 million so'm bo'lyapti. Bu mana o'ylab ko'ringlar, mana Toshkentda misol hozir bog'chamiz bor, 1.5 million so'm, lekin skidka deb 1 million so'm qilganmiz. Ota-onalar bog'cha yoshidagi farzandlar uchun bemalol pul to'laydi. 1 million, 2 million pulni bog'chaga oyma-oy bemalol to'lashadi. Mana shunaqa yurtdoshlarimiz o'sha bog'cha yoshidagi farzandiga vlojeniya, ya'ni pul tikishni boshladi bog'chaga. Mana xususiy maktablar bor mana Toshkentda. 3 million eng arzoni. Bir oyga 3 million. 2 ta 3 ta farzandini o'qitadigan insonlarimiz bor. Ulardagi hech kim aytgan yo'q 14 million qimmat deb, chunki ular naborat arzon qilib qo'ygan ekansan, zo'r ekan-ku deyapti. Xususiy maktablardan ko'ra ancha arzon.
Lekin xususiy maktab bera olmaydigan bilimni bera olamiz xudoga shukr. Ya'ni moliyaviy bilim, biznesga doir bilimlar. 3 yil men ham xalqaro universitetlarga nima qilsa bo'ladi, matematikani umuman bilmayman. Muammo emas. Agar jur'atingiz yetsa, birinchi kurs hozir endi birinchi kurs bo'lsa, jur'atingiz yetsa universitetni tashlang va tayyorlanishni boshlang. Zo'r, mana abituriyent kino loyihasiga tayyorlanadigan bo'lsangiz, birinchi kursni tashlaysiz, tayyorlanasiz, chet elga yoki Toshkentdagi chet el universitetiga topshirasiz. Mana sizga zato tashaganingizda xayrlisini ko'rasiz, xudo xolasa. Chunki yoki yana bitta varianti bor, mana bitta yurtdoshimizga shunaqa qildikki, birinchi kursda o'qiveradi va abituriyent loyihasi tayyorlanaveradi. Onlayn o'qiydi, kursini institutga bormasdan hozir bir xil o'qiydi va abituriyent loyihasida o'qib universitetga topshiradi va balkim pervod qilarmiz. Ikkinchi kurs bo'lib o'tishi mumkin bo'ladi. Mana Singapurski Westminsterga O'zbekiston universitetlarini bitirgan bolalarni ikkinchi kurs qilib oladi. Balkim shunaqa variant qilishimiz mumkin. Sizda endi 100% ko'rishimiz kerak. Uning uchun sizda salohiyatingizni ko'rishimiz kerak. Agar yaxshi bo'lsa, birinchi kursni o'qib turasiz, ikkinchi kursdan pervod qolasiz. Markazda o'qimoqchiman. Hozir 11 sinfman. Markazga borsam maktab nima bo'ladi? Maktabingiz darsingizga qalaqit bermaydigan darsga qo'yadi. Ya'ni siz abitgacha o'qisangiz, abitdan keyin darslaringizni qo'yamiz. Darslaringizni abitdan keyinga joylashtiramiz. Maktabda o'qimaydiganlar ertalab qismida o'qiydi. Xo'p, IELTS'dan 8 olsa bo'ladimi? Qisqa emasmi bu bundan? Men pre-intermediate levelini tugatganman. IELTS'dan 8 olish uchun IELTS intermediate darajada bo'lish kerak kamida. Hozir mana shu muddatda 8 olishimiz uchun ingliz tili darajangiz intermediate bo'lsagina IELTS'dan 8 olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yana ham sizni xudo xolasa tayyorlaymiz, minimumdan olish qobiliyatingizni kuchaytirganimizdan keyin mumkin, ehtimol mumkin, pre-intermediate darajasini olish mumkin. Bu yo'q narsa emas, chunki hali bir xil nima internetga chiqib olib mif deb aytishdi-ku, hali afsona qisqa muddatda obo'lmaydi. Qisqa muddatda ololmagandan keyin odamlar obo'lmaydi deb aytadi, lekin qisqa muddatda olgan inson ko'zi bilan ko'rgandan keyin bo'lar ekan-ku deydi. Chunki metodikaga bog'liq, qanaqa metodika ishlatishga bog'liq. Haqiqiy metodika mana qaysi qayerda ingliz tili o'qisangiz, borib so'rang o'qituvchingizni. Menga 9 oylik yoki 1 yillik dasturingni ko'rsata olasanmi? 2 oydan keyin 25-chi darsda men nima o'rganaman desa, o'qituvchi javob bera olsa, shunday ochib, mana dasturim 25-chi darsda mana uni senga o'rgataman desa, anovi cho'tki o'qituvchi. Lekin kitob varaqlab qolsa, biz 25-chi darsdami? Bilasanmi, mana shu kitobdan o'rganyapmiz, shu kitobni mana unisiga, yo'q, bu emas, bunisiga ketib kelar ekanmiz desa, bilingki, o'qituvchida dastur yo'q. Tayyor kitoblarni oladida tas-tas-tas-tas o'tuvi. Bu ochiq bo'lsa haqiqat 99% o'qituvchilar shunaqaga o'tib qolgan, yengil taklif dars berish. Ya'ni konkret anonaga yo'q. Lekin bizda IELTS'da dars berishni konkretlashtirganda, mana abituriyent loyihasiga dars beramizmi? Konkret siz kelasizda bizga aytishingiz mumkin 7-chi oyda nima o'rganaman desangiz, sizga ochib ko'rsatadi. Mana 7-chi oyda siz IELTS darsida mana-manolarni o'rganasiz deb ochib ko'rsatib bera olamiz. Xo'p, men IELTS nemis tilini bilan Germaniyaga o'qishga ketmoqchiman. Sizlar yordam berasizlar. Beramiz, yordam beramiz. Kelsangiz, consulting bo'limimizga uchrashasiz. Sizda IELTS bo'lsa, Germaniyaga o'qishga harakat qilsangiz bo'ladi. 6 oyda 6 va undan yuqori ball olish bo'ladimi? O'sha haqida ma'lumot bersangiz. Hozir yana aytdim, o'sha qanday qilib o'rganishingizga bog'liq va minimotexnika juda ham zarur. Qisqa muddatda siz natijaga erishmoqchimisiz? Minimotexnika juda kerakli narsa. Minimotexnika, mana biz minimotexnikani ishlatib turib biz qisqa muddatda natijalarga erishyapmizda. Qaysidir o'quv markaz umuman minimotexnikadan xabari yo'q, lekin aytadi, bu qisqa muddatda olish bu mif, bu afsona. U sizlarni aldayapti, quloqingga tepyapti deydi. Lekin bilmaydida minimotexnika nimasini. Oxirgi savolim IELTS 8 oydan 0 dan o'rganib olsa bo'ladi deyapsiz. Oyiga 600 mingdan atrofida yotoqxona o'zimiz topamizmi yoki o'quv markazining yotoqxonasi mavjudmi? Bizda o'zimiz o'sha olgan kvartiralar bor. Sinemat qilganmiz. O'sha kvartiralarda turasiz. Kvartira pulini o'zingiz to'laysiz alohida. IELTS pulini, kurs pulini alohida to'laysiz. Men temir yo'lchi elektron montyorman. O'qishga kira olmayapman. Nima maslahat berasiz? Abituriyent kino loyihasida o'qishni maslahat beraman. Siz o'qib tayyorlanib o'qishga kirishingiz kerak. Lekin bitta narsaga e'tibor beringlar, abituriyentlik davrida men ishlashga ruxsat bermayman.
Men faqat talabalik davrida ishlashga ruxsat, lekin abituriyentlik paytida hech qanaqasiga ishlashga ruxsat yo'q. Chunki har kuni dars bo'ladi. Har kuni ingliz tili bo'ladi, matematika, mnemonika, trening kurslari. Sizda vaqtingiz yo'q ishlashga. Mana ertalab bolalar 9 da kelishadi, kechqurun 6-7 da chiqib ketishadi o'quv markazimizdan. Qani qaysi payt ishlaydi? Borib uyda dam olsinmi, ishlasinmi? Bo'lmaydi-da. Assalomu alaykum, savolim quyidagi chet elda yangi Germaniya o'quvini o'qidik, yana ochamiz chatda, yana savollar bo'lsa narx ko'rsatib qo'yildi prezentatsiyada. Narxni ko'rsatib qo'ydim. Xo'p, yana ko'payib ketdi savol. Men ingliz tilini bilaman, medisina qiziqaman. Meditsinada hozircha yo'nalishimiz yo'q. Bizda meditsina chunki kimyo, biologiya bo'yicha meditsinaga tayyorlamaymiz. Bizda ko'proq endi unaqa IT yo'nalishlari, ekonomika, nimalar, politexnika. Faqat hozircha meditsinaga nima qilganimiz yo'q. Shadowing sistemasining afzal tarafi nimada? Shadowing juda zo'r, sizda tezroq ingliz tilidan razgovorniy chiqadi. Tezroq razgovorniy chiqqandan o'sha speaking chiqadi. Speaking zo'r chiqqandan keyin sizda motivatsiya bo'ladi. Bu motivatsiyani siz tezlik bilan ingliz o'rganishingizga natijasi shunaqa bo'ladi. Tez o'rganishingizga yordam beradi. Aslan, xayrli kech, men texnikumda o'qiyman. Liderligim bor, qiziqishlarim, ishtiyoqim bor. Pul masalasida qiyinroq. Sababi hozirda Abdulloh uni kattartirish iloji yo'q, juda kichkina ko'rinar ekan. Endi savollarni menimcha ko'p paxtor bo'lib qolyapti. Nima deysizlar, u vaqtimizdan ham o'tib ketdik-da. Agar xafa bo'lmasalaring, uni to'xtatamiz endi. Xo'p, yana kimda qanaqa savollar bo'lsa, bemalol bizga mana bot, sizlar hamma o'sha botimizga a'zo bo'lsalaringiz, botdan yozsalaring bo'ladi. Ofisimizga kelib murojaat qilsalaring bo'ladi. Yo'q, darslar rus tilida o'tilmaydi, hammasi o'zbek tili va ingliz tilida o'tiladi. IELTS olishga yosh chegaralari yo'q, chegara yo'q. IELTS olishga chegara yo'q. IELTS olishga yosh chegaralari yo'q, chegaralanmagan. Demak, qolgan savollarda o'sha bot orqali hozir mana sizlarga chegirmalar borgan bo'lsa kerak, hozir SMS'larimiz borgan bo'lsa, sizlar o'sha bot orqali qolgan nima qilsak bo'ladi yoki o'quv markazimizga kelib murojaat qilinglar. Murojaat qilsalaring bemalol bog'lanamiz. Viloyatdagi juda ham ko'p viloyatdan yurtdoshlarimiz kelishyapti. Mana bugun ham Samarqanddan kelishdi. Bemalol kelib uchrashamiz, ko'rishamiz. Ota-onalar ko'rishmoqchi bo'lsalaring, qanaqa joyda o'qiydi, qanaqa joyda yotadi, ko'radi. Bemalol kelib ko'rsalaring bo'ladi. SAT sertifikat harakat qilyapti SATga ham, balkim SATni ham yaqin kunlarda to'g'rilaymiz, chunki SAT ham kerak bo'lyapti. SATda ham harakat qilyapmiz. O'sha yangiliklarimizdan xabardor bo'lib tursalaringiz, SATda ham qilib beramiz, xudo xolasa. SATdan juda ko'p nima, o'zi qancha? Men TATUda 2 kursman, chet el o'qish period qilsam bo'ladi. Ikkinchi kurs bo'lsangiz, period qilsangiz bo'ladi. Faqat 1 yil yo'qotasiz, chet elga ikkinchi kurs bo'lib o'tasiz, 3-chi kurs bo'lib emas. 1 yil yo'qotasiz. Zato 1 yil yo'qotishingizga arziydi. Bemalol arziydi. 3-chi kurslardan bolalar period qilib tashlashgan chet elga arziydi. Demak azizlar, bo'lmasam tugatamiz. Katta rahmat sizlarga eshitganinglar uchun. Vaqtinglarga rozi bo'lasizlar, xudo xolasa biz bergan bilimimizga rozimiz. Kimgadir qanchadir bo'lsa ham foydam tekkan bo'lsa juda ham xursandman. Barchalaringizni xudo xolasa kutib qolamiz abituriyent loyihamizda. Xafa bo'lmaysizlar, qolgan savollarni bemalol botlardan berib, telefon orqali murojaat qilib yoki ofisimizga kelsalaringiz bo'ladi. Bemalol vaqt ajratib uchrashamiz, xudo xolasa. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.